Mikrofon qo'shdim, qo'shmadim. Mikrofon kim qo'shadi? Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Omonmisizlar? Kayfiyatlar qalay? Ko'p sog'indik sizlarni. Xudo xolasa, bugungi suhbatimiz Alloh manfaatli qilsin. O'tirib gapirsam noqulaychilik yo'qmi? Rez, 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 rez. Aytadi bitta. Avvallar shu mikrofon tekshirishadi to'yda. Bittasi bolasi shunaqa ishlarkan, shu bolam shu artistlarga qo'shilgandan beri 1-2 bo'lmayapti hech deydi. Hadeb 1-1-1 desa. Omonmisizlar? Bay bay, bunday bir chiroyli chehralar, bunday bir nurli odamlar, Allohim yuzlaringizni doim yorug' qilsin. Asosiy mavzumiz Usmon roziyallohu anhu bir hikmatlari bor, o'sha atrofida aylanadi. Men buni yaqin-yaqingacha tushunganman deb yurar ekanman, o'zi asl tushunmasganman. Ehtimol hali ham tushunmasman, bilmadim. Tushunganimcha tushuntiraman inshaalloh. Bu hikmat Alloh taolo nasib qilmaydigan narsalarni xayol qildirmas. Ko'p eshitgansiz. Mana shu masala. Va buni men bir bilmayman 15 yil oldin o'qiganman, eshitganmanmi? Inson nimaniki xayol qila oldi, tasavvur qila oldi, o'shani qila oladi deb tushunar ekanman, shuni o'ylab yurardim. Ehtimol bu Yevropani psixologiyaga oid ko'p kitoblarni o'qiganimizdan ta'sirlanganimiz uchundir. Lekin yaqinda bir kitob o'qidim. Yusuf Hamadoniy hazratni Rutbatul hayot degan, hayot mezoni degan kitoblari. O'shanda bir savol o'rtaga tashlanadi. Masalan, fikr. Fikrning manbai nima? Insonni eng kuchli qiladigan va ularda paydo bo'layotgan fikrda, fikrlashimiz, tafakkurimiz bizni hayvondan farqli qiladi. Kechali Abro Muhtor Ali domla bir ateistga ajoyib savol bergan ekan, o'shani eshitib rosa qotib kulibman. Ya'ni maymunni oldiga kompyuter va klaviatura qo'yib qo'ysa, bunday taxminan terib yotsa, o'tgan kunlar asar yozib qolinadimi? Nima deb o'ylaysiz? 100 tada yoziladimi? 100 ta 100 marta imkon qilgan. Yo 1000 tada yoziladimi? Yo milliontada tada o'tgan kunlar professional darajada yozilgan roman paydo bo'lib qoladimi? Yo'q. Demak, u tasodifiy bo'lmaydi. Bir mukammal o'zi aslida juda mukammal asar emas, banda qilgan ish xatolik bilan bo'ladi. O'tgan kunlar, masalan, juda ajoyib roman deydigan bo'lsak, yaxshi o'zi zamonasidagi bir ideal mukammal bir asar deydigan bo'lsak, o'sha narsani maymun million marta bunaqa tasodifan tergan taqdirda ham yozib qolinmasa, biz bu tizim, mana ko'rishimiz, qon aylanishimiz, yurak haydab turishi, buyrak, o't pufagi va hokazo bunchalik mukammal tizimni yaratishlik bu shunchaki bitta portlagandan keyin o'z-o'zidan yig'ilib qolishlik bilan bo'lmaydi. Ya'ni inson yo'qdan o'z-o'zidan paydo bo'lgan, evolyutsiya orqali paydo bo'lgan deyishlik deydi bir g'arblik faylasuf. Bu xuddiki bir temir uyumi turibdi, katta. Bir zilzila bo'lgan paytda o'shani ichidan Boeing 747 uchib ketganday bo'ladi deydi. U Boeing 747 qanam haligi tizimi kuchli bir ichka bunday ichkariga kirsangiz, kinolarda ko'rgansiz, nechta to'shkasi bor bosadigan. Ya'ni hech narsa o'z-o'zidan bo'lib qolmaydi ekan. Ya'ni masala qo'yadilarki, ayni mana shu tafakkurimiz bizni boshqa mahluqotlardan ustun va aziz qiladigan bo'lsa, aytadilarki, fikrning manbai nima? U qayerdan keladi? Inson o'zi turib-turib o'ylaydimi uni? Ya'ni foili, uni bajaruvchisi insonmi? Yoki boshqa narsa? Ehtimol u xudodan kelar deydi. Va juda chiroyli javob berganlar. Savol va javob ketidan keladi. Agar dedi, fikr zikrdan keyin kelsa, u xudodan keladi ko'pincha. Odatan xudodan kelgan ilhom bo'ladi. Boshqa holatlarda ko'pincha inson o'zi uni tafakkuridan ichidan o'ylagan bo'ladi. So'zimni endi sal yengilroq tushuntiraman. Ya'ni Yevropaning g'arb psixologiyasi, men bir salkam bir 3-4 yil umrim ketgan mana shu allambalo kitoblarni o'qigani rosa berilib 4 ta tilda o'qiganman. Asosiy beradigan urg'usi inson hamma narsaga qodir. Inson nimani o'yla oldi, nimani maqsad qilib reja qila oldi, albatta unga erishadi va hamma narsani sababchisi-yu muvaffaqiyatni ham to'liq yechimi uni ichida deb inson xayoliga kelgan ishni qila oladi deb aytadi. G'arbni umumiy psixologiyasi aksar fokusni bandaga o'ziga qaratiladi. O'qiganlar tasdiqlaydimi shu fikrimni? Tasdiqlaysizlarmi? Lekin
hamma xayolga kelgan narsani ham bu hayotda qila olmaymiz ekan. Zambiyani prezidenti ikkita bir g'alatiroq bo'lgan yigitni qamoq qo'yadi. Hozir endi globalizatsiyaning fonida har xil yot g'oyalar, turli xil begona madaniyatlar kirib kelyapti. Bu yoz yosh bola ham bilib qoladigan bo'lib qoldi. Men uni qanchalik jirkanchligini tushuntirib berish sifatida aytaman, u cho'rni piyar emas. Ya'ni erkaklar bilan erkaklar turmush qurishi tabiiy hol bo'lib qoldi chet ellarda. Germaniyadan bir mutaxassis keldi, deyapti dadam. Shuncha yaxshi ishingiz bor ekan, er-xotin ishlaysizlar ekan, nimaga tashlab keldilaring desa, dot deb qochib kelgan. O'g'lim 3 sinfda o'qiydi. Ularda bir jinsiy tarbiya degan dars bor ekan g'arbda. Ikkita erkak 3 kun kirib, biz er-xotinimiz shunaqa yashasa bo'ladi deb turin, miyasini chayibdi o'g'illarimni deydi, bolalarimni asir olmay qoldim u haligi jamiyatda. Shuning uchun qochib keldik, shuncha pulimiz yoki imkoniyatimiz bo'lsa ham o'zimiz vatandan qo'ymasin deb. Ya'ni hamma narsa ham ya'ni xayolga kelar ekan, bu noqis aqlimizni qaysidir bir jirkan joylardan chiqib kelyapti u fikr. Yoki bir pok joydan chiqyapti. O'sha masala ekanda, ya'ni o'shanaqa ikkita erkakni Zambiyan prezidentini qamoq qo'ygan ekan. Pajizmni qamaganda umr botgan. Qachon bizni chiqarasiz endi desa, tug'ganlaringdan keyin chiqaraman degan. Ya'ni erkak kishi tug'ishi xayolan tasavvur qilgan taqdirda ham imkoni yo'q bu narsani. Ya'ni hamma narsani biz o'ylasak, uni qila olmaymiz ekan. Ya'ni inson xayoliga kelgan narsani, o'zi o'ylagan hamma narsani ham qila olmaydi ekan. Ajoyib bir maqol bor, o'zingni bo'yingdan balandga sakra olmaysan deb. Ya'ni bir o'z haligi qo'shimcha instrument kuch bo'lmasa, o'zingni bo'yingdan balandga sakra olmaysan degan. Yoki ba'zi bir narsalar borki, ularni o'zgartira olmaysiz, ota-onani yoki vatanni yoki xudo bergan ne'matlar bor, ba'zi o'zgartirish mumkin bo'lmagan, uni hech kim o'zgartira olmaysiz. Mana shu narsani siz diqqat qilib tushunib oling. Ya'ni xayolingizga kelgan har qanaqa ahmoqona fikr ham bu ilhom bo'lavermaydi ekan. Bu juda nozik daqiq nuqtaki, shu Hayot mezoni degan kitobni o'qigandan keyin tushundimki, naqadar balog'at bilan gapirilgan bu. Alloh taolo nasib qilmaydirgan narsani xayol qildirmas. Ilhomki, fikrki Allohdan o'zidan keladigan bo'lsa. Masalan, fikr zikrdan keyin kelsa undan keladi deb aytdilar. Bir yaxshilik qilsangiz, ota-onangizga, yaqinlarga bir duoi xayr qilsangiz, bir foydali ish qilsangiz jamiyat uchun, ruhingiz bu dunyoyingiz oxiratingiz uchun bir yaxshi ish qilib quvvat olgan paytda qalb o'ta salimlashadi, yumshoqlashadi. O'sha yumshoq payti, juda ham bir yaxshi ruhiy holatingizda keladigan fikrlarga o'ta e'tiborli bo'lingki, buni manbai sizni o'tmishingiz yo sizni nafsingiz emas, to'g'ridan to'g'ri yaratgan zotdan kelayotgan bo'lishi mumkin degan mazmunda aytadilar Yusonida. Va bundan bir necha yil oldin bir inson aytgandiki, insonni o'zini xayoliga kelgan fikr bilan xudodan keladigan ilhomni farqlasa bo'ladimi desa, bo'ladi. Xudodan keladigan ilhom quvvati bilan keladi. Ya'ni sizda bo'lganmi, bir narsani qilgingiz keladi, birdan o'rningizdan turib bir kuch quvvatga to'lib bir kitob o'qishdir qilib tashlagansiz, bir haligi kimgadir ehson qilishdir qilib tashlagansiz, bir kattaroq loyihadir kuch bilan boshlab yuborgansiz, hayotingizni bir o'zgartirishga bir ilhom kelganki qilib yuborgansiz. Mana shularni hammasi siz o'sha xayol kelishidan oldingi qaysidir bir yaxshiligingizni mevasi hisoblanadi. Ya'ni inson boshqalarga yaxshilik qilar ekan, avvali o'ziga yaxshilik qilayotgan bo'ladi. O'ziga qilayotgan yaxshiligi o'zligini va hayotini o'zgartirishiga sababchi bo'ladi. Ya'ni umumiy shu joygacha gapirilgan narsalarni xulosasini aytadigan bo'lsam, siz o'zingizni o'zgartirmoqchimisiz? Masalan, hamma aytadi, hayotingni o'zgartirmoqchimisan, o'zingni o'zgartir. Atrofingdagilar o'zgartirmoqchi, o'zingni o'zgartir. Hammasi apki o'ziga taqaydi. Lekin siz haqiqatda o'zingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, nafs bilan kurashni boshlash kerak. Nafs bilan kurashda ko'pchilik yengiladi. Ko'pchilik yengiladi. Uni yengish eng yaxshi usuli boshqalarga yaxshilik qilishlik. Bir insonga yaxshilik qilar ekansiz, bir odamga kayfiyat bag'ishlarsiz, kimgadir salom berasiz, kimgadir tabassum qilasiz. Shuni kelyapsiz, bitta odamga shu haligi pavorot yoqib turibdi, yo'l berdingizmi? Hech bir narsa qop ketmaydi. Hech bir narsa samarasiz va natijasiz qolmaydi. Hayotda qilgan har bitta yomonligimizning jazosini agar tavba qilmasak shu hayotda ko'ramiz asarini. Har bitta qilgan yaxshiligimizni ham ko'ramiz.
Kecha juda ta'sirlandim. Sahmaldan kelyapmiz. Bizni qatidorimiz bor, safarga chiqsak birga boradigan. Shu kishi aytib qoldi. Bundan 8 yil oldin men bir yaqinlarimiz ziyorat qilgani yo'lga chiqdim. Yo'lga chiqdim. Vohadan vodiyga qarab. Bular endi shahar ichiga kirmasdan to'g'ri bo'k orqali o'tadi. Sirdaryodan o'tib ketadi most ustidan. Va Toshkentda qaysidir postiga yaqinlashganimizda GAI to'xtatdi. To'xtatdi-da sizni mana nomerni ko'rsatib turadigan fonar o'chib qoldi, kechqurun ko'rinmayapti. O'shanga mashinani senga qilamiz dedi. Akajon, men uzoq yo'lga ketyapman, iltimos bir marta tushuning, men borib to'g'rilatib qo'yaman. Yo'q, senga qilamiz dedi. Qo'ymadi endi. Bu 2016-yil bo'layotgan gaplar. Juda qattiq turib oldi dedi. Bagajni och. Bagajni ochdim, korobka turibdi. Nima bu dedi? Mayiz. Shu yaqinlarimiz xursand bo'lsin deb mana shunday keladigan juda bir qimmat mayiz olib olgan dedi. Uning ichida bomba bormi, mayiz bormi, men qaydan bilaman, och dedi. Va bu chiroyli upakovka qilib qo'shib qo'ydim, qo'ying ochmaylik desam, qo'ymay turib oldi dedi. Ko'zi katta-katta bo'lib ketdi. Bo'ldi, buni ana biz ana joyiga olib borib qo'yganda bo'ldi, ketaver dedi. Akajon, iltimos unaqa qilmang deb yig'lagim kelyapti dedi. Endi qo'li ja uzun ham odam emas. Keyin bo'lmasa ko'chada qolasiz, senga qilamiz. Shuncha odam bilan shu yerda katta ko'chada qolib ketgani yaxshimi yo tinchgina mayiz olib borgan yaxshimi? Hech gap tushunmadi dedi. Keyin olib ketyapman, yig'lab olib bordim dedi. Juda qattiq ta'sir qildi menga dedi. Bor yo'q olib borayotgan narsa mayiz edi xolos. Keyin mashinaga mindik, ketyapmiz. Oyga qarab gapirib ketyapman. Ey oy, sen guvohsan. Ey xudoyim, men mana shu yerda zaif edim. Buni odam menga zulm qildi. Men noroziman, mingdan ming noroziman. Mana shu postlar yo'q bo'lib ketmasa, mana shuni menga 6 oy ichida ko'rsatmasang noroziman. Mana shu menga zulm qilgan odam, hammalaring unaqa emas, lekin bu atay qildi. Shu odam mardikor bo'lganini ko'rsatmasang men noroziman deb aytdim dedi. Oradan bordik, qaytdik va o'rtada birinchi prezident vafot etdi-da, yangi prezident kelishiga hamma postlar haligi ortiqcha deb hisoblangani olib tashlandi deydi, juda qisqa muddat ichida deydi. Va eng qizig'ini aytaymi deydi, oradan necha yil o'tib, o'tgan yilim ekan, mana shu taksi qilib yuraman deydi. Malibu birlari bor edi. Chorsuda mardikor bozorni oldida o'tib ketayotganimda haligi odamni ko'rdim deydi. Inson bir odam zulm qilsa, narigi odamni yuzini juda qattiq eslab qoladi deydi. Bittada tanidim deydi. Shundoq tushib birdan salom alik qilib, eslaysizmi menga shunaqa qilgandingiz deb bir aytay dedimda, yana to'xtadi dedi. O'zimga ep ko'rmadim dedi. Chunki u hali mardikor bozori turibdi, men Malibu'da ketyapman deb aytyapti-da. Ya'ni zamon mana shunday bo'lib qolishi hech gap emas ekan. Tushunyapsizmi? Har bir inson yomonligini asarini yillar o'tib ham baribir ko'radi, tovonini to'laydi, birovni norozi qilmaslik kerak bu hayotdan. Va shuni misqolida, shuni mislida kimki bir yaxshilik qiladigan bo'lsa, albatta uni yaxshiligini ko'radi. Albatta uni yaxshiligini asarini ko'radi. Hatto o'tib ketgan taqdirda ham. Haliginda Siroj aka O'sarov degan ajoyib jurnalist bor, ko'pchilik tanisa kerak. Shu kishi bilan jonli efirga kelganimizda bir ajoyib narsa aytdi. Men dedi, dadam o'qituvchi odam o'tgan. Shu vodiyga borsam bir odam kelib qoldi dedi. Assalomu alaykum, siz familiyangiz O'sarovmi? Falonchakan o'g'limisiz? Men sizga rahmat aytmoqchi edim dedi. Tinchlikmi? Men endi tanisa kerak deb o'ylasam, dadangiz ko'p shogirdlar chiqargan dedi. Shulardan biri menman dedi. Ko'p narsalar o'rgatgan, keyin o'rtada bir masala bo'lib, men ketib qolganman. Shu oyoqqa turishimga rosa xizmat qilgan, shu odamni izlab topaman desam, vafot etib ketgan ekan. Xudoga shukur, men rosa siqilib turardim shu odamga, men o'zimda rahmatim aytolmadim. Sizni ko'rsatganiga shukur, sizga alohida rahmat aytmoqchiman, dadangizga rahmat, o'zingizga rahmat, boringizga shukur deb turib aytib qoldi dedi. Ya'ni bu hayotda bu ruhiy holat bo'lsin, bu moddiy jihatdan bo'lsin, sizni qilgan ishingiz hech qachon yerda qolib ketmaydi. O'zingiz, farzandlaringiz, qiyomatgacha yerdagi zurriyotlaringizgacha yaxshiligingizni asarini ko'radi. Xuddi shunday yomonlikni kasofatini to'lash mumkin ekan. O'shaning uchun azizlar, biz o'ylaydigan fikrlarimizga, tafakkurimizga o'ta
ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan va diqqatli bo'lishimiz kerak ekan. Imom G'azzoliy hazrat aytadilarki, fikr hissiyotni uyg'otadi. Hissiyot harakatga undaydi. Harakat natijaga olib keladi. Ya'ni fikrlaringizga ehtiyot bo'ling, ular hissiyotga aylanadi. Hissiyotingiz harakatga undaydi. Harakatingiz odatga aylanadi, odatlaringiz taqdiringizga aylanadi deganda. Xuddi shunday orqadan keladigan bo'lsak, taqdir bizni odatlarimizga bog'liq ekan. Ya'ni hozirgi bizning holatimiz, yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, biz shakllantirgan turmush tarzimizning mevasi. Odatni o'zgartirmagunimizgacha, demak, ichimiz, o'zimiz va atrof hayotimiz o'zgarmaydi ekan. Tushunyaptingmi nima deyotganimni? Demak, taqdir odatga bog'liq bo'lsa, odat nimaga bog'liq ekan? Qiladigan harakatlarimizga bog'liq. Chakadigan odam nima uchun chakadi? Odatlanib qolgani uchun. Nima uchun odatlangan? Chakkani uchun. Ajoyib maqol bor-ku. Ya'ni nima uchun bug'da ekmaysizlar? Chunki chiqmaydi-da deydi. Nimaga chiqmaydi? Chunki ekmaymiz-da deydi. Xuddi shunaqa bir bog'lanib qolgan tsepochka. Endi uni ham orqaroqqa qaytamiz. Chunki asosiy masala hozir biz odatimizni o'zgartirish, yuksalish edi, lekin emas, sizga nimani o'rgatadi? Intizomni o'rgatadi, tartibni o'rgatadi. Kitobga muhabbat, vatanga muhabbat o'rgatadi. Siz berki o'zgardingizmi? O'zgarganlar qo'l ko'tarsinlar bitta, o'zgarayotganlar, o'zgarganlar. Nima hisobiga o'zgardingiz, bilasizmi? Avvalo muhit hisobiga o'zgardingiz. Atrofingizda hamma o'qiydi, atrofingizda hamma ehson qiladi, atrofingizda hamma yaxshi fikr. Ikkinchisi dunyoqarash mindset deydi, o'shani o'zgartirganingiz hisobiga o'zgartirdingiz. Chunki bu yerga kelib shu paytgacha eshitmagan ko'p gapingizni eshitgansiz. Bu yerga kelib shu paytgacha hayotni boshqa rakursdan ko'rishtirgandingiz. Mana shu sizni eng katta hozirgi yutug'ingiz. Va mana shu mindsetni oxirigacha olib ketishingiz kerak. Muhit o'zgargan taqdirda ham siz endi bu yoqqa o'zgarmasligingiz kerak. Ya'ni intizomli, o'zini ustida ishlaydigan, dangasa emas, faol bo'lish kerak. Endi xo'p, harakatga o'zi nima undaydi ekan desa, hissiyot undaydi. Chakadigan odam nima uchun chakadi? Humor tutgani uchun chakadi. Chunki tanani xotirasi bor. Har kuni mana bu soatda shu paytida chakib o'rgangan odam o'pka talab qiladi, boshqa talab qiladi. Yaxshilik ham xuddi shunaqa. Enam rahmat, ikkalasi ham esimni taniganimdan beri. Qachon? Mana hozir nechida quyosh chiqyapti? Nechida? 5 5 shu 4, 5 dan 4 minutda quyosh chiqyapti. Nechi sahar bo'lyapti? 3:30. Taxminan 3:30. 3:20 dir o'sha atrofda, 3:22 mi? Siz ishonasizmi? Har doim sahardan oldin turardi shu meni u tarafdan, ayam tarafdan, dadam tarafdan ham Alloh rahmatiga sekanlarning enalarim bu deymizmi? Har doim yozda bo'lsa 3 dan erta turadi, qishda bo'lsa 5 dan erta turadi. Yoshi 70 ga, 80 ga borib qolgan odamlar. Men bu yerda siqilib ketaman. Voy, bular yoshi katta odam bo'lsa ham hech charchamaydi, g'ayrat, shijoat shuncha. Men nimaga bu mushtegani bo'lib yetirib turgan erinaman. Hayron qolardim. Bu nima? Demak, har doim ham qarigan odam quvvatsiz, yosh degani quvvatli emas ekanda. Quvvat o'zi aslida insonni qalbidan kelar ekan, miyasidan kelar ekan, o'ziga nisbatan ishonchidan kelar ekan. Ularda o'sha narsa bor edi. Nimaning hisobiga ular yillar davomida har kuni tinimsiz, budilniksiz 3ta, 4ta, 5ta turardi. Demak, doimiy ravishda takrorlangan harakat insonni odatga shakllantirar ekan. Uni odatlari turmush hayotini qurar ekan, ya'ni taqdiriga aylanar ekan. Endi u harakat o'zi qayerdan keladi desa, hissiyotdan keladi. Hissiyotdan keladi. Sizga bir narsa hissiyot bermaguncha siz deyarli harakatga tushmaysiz. Masalan, oddiy misol. Ertalab turib yugurish. Zo'r narsa deb aytdim. Sizda bir fikr keldi, lekin hissiyot yo'q. Tushunyapsizmi? Shunchaki zo'r bo'lgani uchun, shunchaki yaxshi bo'lgan yoki shunchaki foydali bo'lgani uchun siz ertalab turib yugurmaysiz. Lekin men sizga aytaman, agar inson ertalab turib charchab yugurar ekan, ya'ni terlab yugurar ekan, eng kam 3 kunga yetadigan energiya oladi. Ya'ni bir xil paytlar ko'pchilik o'ylaydi, ovqat yeganimizda va uxlaganimizda energiya olamiz. Yo'q. Ovqat yeb, yaxshi uxlab bilanch bo'lib yurganlar qancha? To'g'rimi? Demak, ichimizdagi olov o'chib qolmasligi uchun faqatgina ovqat yeyishligimiz va uxlashimiz yetarli emas ekan. O'sha mindset, o'shani oladigan ruhiy quvvat qayerdan desa, bu jismoniy, aqliy, ruhiy bo'ladi. Shulardan bittasi jismoniy, qanday desa, bir kun mazaq qaysidir payt, ertalabda boshqadir charchagancha yuguringda, terlab ketingda, mazaq yuguringda,
siz 3 kunga yetadigan quvvat olasiz. Ko'zingiz yonib turadi, lampochkangiz yonib turadi deng. Odam sizni ko'rganda yashagisi kelib ketadi. Hozir hissiyot kimda paydo bo'ldi? Bir qo'l ko'tarsin-da. Shu odamlar yugurish ehtimoli uchun baland bo'ladi deng. Boyagi shunchaki yugurgan foydali degan gapdan bu balandroq. Charchab kelib, haligi kontrast dush degan narsa bor, biladiganlar qo'l ko'tarsin. Kontrast dush. Bu boshdan qilinmaydi, lekin yelkadan qilinadi. Dush qabul qilayotganda birdan issiqdan shib etib sovuq qolasiz, uhu deysiz, yana issiq qolasiz. Mana shuna qilib har 30 sekundadir qanchadadir o'zgartirib turasiz. Tanangiz sovuq ko'rganga paytda birdan issiq qolasiz, issiq ko'rganga paytda birdan sovuq qolasiz. Ya'ni charchab kelgan odam boshdan qilsangiz haligi miya sal to'rinib qolishi mumkin. Lekin yelkadan qilinadi bu. Immunitet juda tez shakllantiradi. Chunki hali issiqqa qarshi kurashadigan narsa shakllanganda birdan sovuq berasiz. Ya'ni immunitet jangga doim tayyor bo'lib turadi. Bu zo'r narsa. Ya'ni o'shanaqa qilib maza qilib cho'milib, qolgan hamma uxlab yotib, siz son mingta ishni bitirib turib sveji bo'lib yurgan yaxshimi yoki soat 9 gacha uxlaganmi yoki 8 gacha uxlaganmi? O'zi odamlar ikkiga bo'linadi. Hali quyoshdan keyin turganlar va quyoshgacha turganlar. Farishtalar aytar ekan, quyoshdan keyin turganlar o'lik, quyoshgacha turganlar tirik deb aytar ekanlar. Ya'ni hali magiya o'tiradigan kitob Hal Elrodni kim o'qidi? Tong sehri degan kitobni kim o'qidi? Qo'l ko'tarsin. Mendan vazifa qabul qilib olasizlar, bir oydan keyin so'rayman. Ma'qulmi? O'tgan safar kitob tavsiya qilmadimmi, qildimmi? O'ylab ko'ringizlar yaxshi. Birorta kitob tavsiya qilmadimmi? Bugun tavsiya qilaman. Ikkita yoki uchta kamida. Nima ekan? Tong sehri. Magiya o'tira. Yozamiz. Ya'ni demak, bizga hissiyot tong sehri Hal Elrod degan odam. Bu odam bir marta avariya bo'lib, butun umr nogiron bo'lib qolaman deb o'lishiga bir bahya qo'yganda oyoqqa turib ketib, juda ajoyib hayotni boshdan kechirgan tirik odam hali ham. Eng qizig'i bilasizmi? Hayotda eng depressiyaga tushib, juda o'laman, o'zimni o'ldiraman deb turgan payti bu odamni kim qutqargan? Bir odam. Nima degan bilasizmi? Ertalab turib yugur degan. Hayotingiz o'zgarib ketadi degan. Bo'ldi. Kallang joydan ertalab turib yugurgan bilan nima o'zgaradi? Sen oldin qilib ko'ring, keyin bilasan. Va qilib ko'rdim, keyin kitob davomidagi narsa bo'ladi. Endi sizda nafaqat ertalab turib yugurish, balki kitob o'qishga ham hissiyot paydo bo'ldimi? Kim mana shu kitobni o'qib ko'radi, qo'l ko'tarsin-chi. Demak, hissiyot qadrdonlarim, nimaga olib kelar ekan? Harakatga olib kelar ekan. Harakat 40 kun bardavom bo'ladigan bo'lsa, u nimaga aylanadi? Odatga aylanadi. Odatga aylanganini nishonasi nima? Bilasizmi? Odatga biror bir harakat odatga aylangan nishonasi nima bo'ladi, bilasizmi? Sizga mana shuncha og'irlik qilmaydi. Zarracha malol kelmaydi. Men o'sha 40 kun muntazam erta turmaganman, quyoshdan erta o'sha bolaligimda. Enamlar 40 yillardan beri, necha yillardan beri turib yurgani uchun unga mana shuncha malol kelmagan. Men lekin bir katta bir fantastik narsa deb ko'raverardim bu yoqda. O'shaning uchun buyuk odamlar atrofimizda ko'p ko'ramiz. Ularni qilayotgan ish aqlga sig'maydigan darajada juda fenomenal bir noodatiy tug'ma talant bo'lsa kerak hammasi deb o'ylaymiz. Lekin unaqa emas. Sizga fantastik bo'lib ko'ringan narsani 40 kun davomida qiling, siz ham xuddi shunaqa bo'lib qolasiz. Miya shunaqa bir mo'jiza, keyin milliarddan ziyod yerda neyron bor, o'rtada hammasi haligi tolalar bor. Fikr aylanadi yerda. Va eng qizig'i miyaga siz bu yoqda vazifa bermasangiz, nima qilishni siz aytmasangiz, miya kallaga kelgan narsani sizga qildiradi. Tushunyapsizmi? Demak, biz hayotimizni o'zimiz tartiblab yozishni o'rganishimiz kerak. Nima qilishni oldinda reja qilmadingizmi? To'g'ri kelgan narsani qilishga to'g'ri keladi. Nimaga haus ko'pchilik hayotida? Vaqti yo'q ularda. 10 minut to'xtab, o'tirib, bir narsani reja qilishga, o'zini hayotini tahlil qilishga vaqti yo'q. Hamma narsaga vaqti bor. 1440 daqiqa bor har kuni. 10 daqiqa, 5 daqiqa o'tgan kuningizni tahlili uchun kechqurun. Bugun kunim qanday o'tkazdim? Nechida turdim, nechida yotyapman? Nechta odamga yaxshilik qildim? Bu kunda nima olib qoldim o'zi? Bugun nechinchi iyul? 17mi? Hayotingizda bir kun bo'ladi shunaqa. Lekin 24-yil 17 iyul degan sana umringizda bir marta bo'ladi, boshqa umuman takrorlanmaydi. Uchadi, ketadi, yo'q bo'ldi.
Va bu kunni boshqatdan tarixga yozish imkoni yo'q umuman. Dunyoning eng katta odami bo'lsang ham qila olmaysan. Hozir eng qudratli davlat falonchi degan bo'lsa, shuni prezidenti 16-chi yilda qaytarib bera oladimi? Yo'q-da. Demak, hamma narsa ham moddiyat bilan yoki власть bilan yoki bir tanish bilish bilan hal bo'ladigan emas ekan. Hasan Basri hazrati gapini ko'p eshitamiz. Mazmuni har yangi otayotgan tong, har yangi chiqayotgan quyosh odamga aytadi: "Ey odam bolasi, men seni yangi kuningman. Mendan foydalanib qolgin." Yaxshilik qilsang yaxshiligingga, yomonlik qilsang yomonligingga guvoh bo'laman dedi. Ertan qiyomatda. Biz nima qilyapmiz? Bugundan nimani yulib oldingiz? Shu haqda yaxshi bo'ling. 5 minut yetadimi bugun kunni tahlil qilib olishga? O'lim bilan yuzlashganlar bormi? Bir bahya qo'yganlar, qo'l ketarsin-da. Avariya bo'lib ketganlar, yiqilganlar boshqa. O'sha arqon baylab, hali angrenda sakragan bo'lsangiz, o'sha ham kiradi. Ya'ni adrenalin olib, hayoti bir lahzada ko'zini oldidan o'tkazganlar qo'l ketarsin-da. Necha soniyada eslagansiz shu necha yillik umringizni? Taxminan millisekund. Sekundni nechidir lahzalarida butun hayotni eslash kallasi yetar ekan shu odamni. 5 minutda bir kunda esa olmaydimi? 5 sizdami? 2 soniyada 63 yil, mashalloh. Demak, azizlar, soniyalarda inson butun hayotini eslash, uni tahlil qilish eng kami 2 sekundda xulosa ham qilib qo'yasiz. Xulosa qilib 100 ta kitob o'qigandek odam birdan trezvey bo'lib qoladi. Yana rahmat aytardi. Banda vafotigacha 99 marta o'lim bilan yuzlashadi deb aytardi. Ha, 99 marta hayotingizda ko'p bo'lgan. Shu birdan mashina yuv etib o'tib ketgan. O'sha paytda mana eslasinda ko'pchilik. Vaqt sekinlashganda bo'lganmi? Yiqilganlarmi? Men masalan o'zim xolim esimda 2015 yil iyul 25-mi taxminan. Yiqilganman. Endi havoda vaqt sekinlashdi. Doktor Strange ko'rgansizlar, xuddi shunaqa. Shunda yumshoq gilamga tushganday tushganman. Vaholanki, qizib turgan yozda issig'ida asfalt bo'lgan, qotib turgan. Qo'lim singanman, bir marta singanman, o'sha. Demak, lahzalarda nimani hisobiga esaymiz? Keyin qiziqib izlandim. Inson miyasi eng birinchi funksiyasi tanani saqlash xavf-xatardan va ichidagi energiyani uzoqroqqa yetkazish. Miyani instinkt shunaqa. Endi hayotga birdan xavf keladigan bo'lsa, miya ishlamagan joylarimizda ishlab ketib, maksimumga chiqar ekan. Hozir biz zona komfortadamiz. Zona komfortada biz tanamiz deb o'ylaymiz. O'zi tana bizni tanamiz zona komfortada emas. Masalan, Cristiano Ronaldo falon million dollar puli bor, ehtimol milliardni bilmayman. Shu ertalab masalan massaj qo'yadigan odami ham bo'lsa kerak, boshqa jacuzzi deysizmi, boshqa hamma narsasi bor. Tana zona komfortida bo'lishi mumkin, lekin mindset, uni miyasi doimiy ravishda nimada talabchanlik bilan doim haligina favqulodda vaziyatda turadi. Har kuni 5 soat shug'ullanadi shu odam. Doimiy ravishda ishlaydi. Siz bilan bizni tanamiz o'ylaymiz yengillikda deb o'ylaymiz. Yo'q, miyamiz o'ta dam olgan. Miya dangasa bo'lib qolgan. Miya dangasa bo'lib qolsa, eng xarob joyda ham odam yotaveradi, eng bir koshonada ham harakat qilaveradi. Demak, bizni o'zgartirishimiz kerak bo'lgan narsa ichimizda eng detallni kirib boradigan bo'lsak, fikrga kelar ekan. Fikrlarni o'zgartirishimiz kerak ekan. Doim aytaman, bir soatda inson 1000 tadan 2000 tagacha, bir kunda 20 mingdan 25 mingdan 50 mingtagacha fikr o'ylaydi. Qanchasi bir toza fikr bo'ladi shuni? Qanchasi pichoq qilinadigan? O'zingni bos, o'zingni bos. O'zingni bos degan yozuv chiqadi shu yerda. Nima o'ylasangiz yozilaversa. O'zi aslida ham hayotda shunaqa. Faqat siz bilan men mana odamlar o'qimayapti xolos. Lekin bu sizni taqdir kitobingizga yozilyapti. Xudo bilib turibdi-ku. Qalb uni nazargohi-ku. Doimiy ravishda nazar solib turadi. Eng qizig'i, ko'nglingizga o'tkazgan gapingizni Xudoga aytayotgan bo'lasiz o'zi aslida. Endi shu yerda siz hurmat qiladigan odamlar ko'p. Otangiz, onangiz, yaqin qarindoshi boshqa yoki ustozlar bor. Ehtimol menda farq yo'q. Mana shu yerda bitta bola o'tiribdi. Xayoli kelgan narsadan gapiryapti-da menga. Nima bo'ladi deb o'ylaysiz? Mana shu bola qanaqa holatga tushadi? Misol uchun ochsa uyalmaydigan darajaga olib keladi va yaxshi fikrlab boshlaydi. O'zi aslida hayotimiz shunaqa.
Men-ku yo bu yerdagi bir odam-ku bitta bandamiz xolos. Lekin biz nimaiki o'ylaydigan bo'lsak, yaratgan zot uni o'qib turibdi-da. O'shaning uchun har xil betayin bir buzuq fikrlar keladigan bo'lsa, uni darhol yo'qotish kerak. Yomon fikr kelishi insonning miyasiga tabiiy. Bu o'tmish xotiralaridan bo'ladi, nafsini buzuqligidan, ruhini zaifligidan bo'ladi. Har xil omillar bor. Hozirgi bor holatingiz tabiiy qabul qilingda, bo'ldim, men turishim shu. O'tgan ishga salovat, endi bu yog'iga men to'liq bir ideal hayotni yashamoqchiman va bunga meni o'tmishim umuman ta'sir qilmasin. Kim bo'lmoqchisiz? Qanaqa inson bo'lmoqchisiz? Otingiz nima sizning? Sirojiddin. Sirojiddinning xayolida ideal Sirojiddin qanaqa bo'ladi? Misol uchun siz bilan gaplashaylik-da. Qanaqa bo'ladi? Ya'ni qanaqa fazilatlarni o'zingizda kasb qilmoqchisiz? Ayting. Ideal Sirojiddin odatlari qanaqa? Kuni qanday o'tadi? Ertalab mana masalan hozir taxminan aytdik-ku, 5 ta quyosh chiqadi. Nechida turgan bo'lardi ideal Sirojiddin? 4:30 da. Lekin har doim 4:30 turmagansiz. Bundan buyog'iga agar 4:30 da turaman desa kimdir? Ong ostisi, ya'ni doimiy ravishda u bilan yurgan ichki meni, hali ichimda bir g'alati odamcha bor dedi-yu, yomon odamcha dedi. O'sha aytadiki, sen shu paytgacha bir umring bino bo'lib 4:30 da turmagansan, turgan bo'lsang 1-2 kun turgansan, doim turmagansan deb yo'lda urmoqchi bo'ladi. Buni shuni chekiga surib qo'yingda, qaytaring, o'tgan ishga salovat. Turmagan bo'lsam endi turaman. Qancha odam turyapti-yu, men tursam nima qildi? Dunyo o'zgarmasmi mumkin, lekin men o'zgaraman dedim. 4:30 da, xo'p, turar ekan. Kuni qanday o'tadi? Qanaqa odatlari bor uni? Aytingchi. Nechta bet kitob o'qiydi kuniga? 50 bet. Hozir odatda 30 bet o'qiysiz, 50 bet ideal Sirojni o'qiydi siz yoshingizda. Zo'r. Shu paytgacha doim 50 bet o'qib kelmagansiz. Muntazam. Bo'ldi. Xuddi o'sha. Borasiz, oppoq qog'oz yoki bloknotingiz orasida ideal falonchi deysiz-da, tagida siz orzuyingizdagi hayotni yozib chiqing. U inson nimalarga ega bo'lardi? Masalan, u Qur'on Karimni to'liq yodlagandir, u faloncha tilni bilgandir, u falon universitetga kirar, uni bitirar, boshqa. Siz birinchi o'sha strategik rejalashtirish degan modul o'tgansizlar. Taxminan bir 100 yillik reja qilgansiz-a. O'sha narsani shunchaki yozmagansiz, u shunchaki qog'ozga qolib ketmaydi. Nimaki qog'ozga tushgan bo'lsa, u o'ylab, e'tibor bilan, diqqat bilan tushgan bo'ladi. Xayolingiz kelgan narsani yozmagan bo'lasiz. Yozgancha rosa o'ylandilaringiz, qiynaldilaringizmi? Oson emas. Katta odamlarda hozir olib kelsak, mazasi qochib qoladi shularda. Agar 100 yillik reja qiladigan bo'lsak, siz o'shuncha katta odam qilmagan ishni, odamlar umri davomida ko'pchilik qilmagan ishni qildingiz. Demak, insonni yozma nutqi, og'zaki nutqining eng oliy ko'rinishi bo'ladi. Gapirishingiz mumkin, eng chiroyli gaplar gapirishingiz mumkin, lekin o'sha yozadigan bo'lsangiz, yozganingiz undan ancha balandroq turadi. Demak, u eng saralanib chiqqan fikrlar jamlangan ekan, o'zingizdan o'zingiz yozmagansiz uni. Xudo ilhom bergan va u hayotga tatbiq bo'lish ehtimoli juda baland bo'ladi. Endi so'zimiz boshiga qaytamiz. Alloh taolo nasib etmaydigan narsalar xayol qildirmas dedik. Xudo nimaniki xayol qildirgan bo'lsa, u voqelikka aylanish ehtimoli juda baland bo'ladi. Bu yerda bandadan nima so'raladi? Harakat so'raladi. Intizom so'raladi. Boshidan boshladimi, oxirgacha olib borishlik so'raladi. Shuning uchun o'zingizda hurmatli ukalarim, singillarim, intizom degan narsani shakllantiring. Bir yaxshi narsani boshladingizmi? Eng kami to'xtatmasdan 40 kun qilaman deng. 50 betdanmi, 100 betdanmi, 200 betdanmi farqi yo'q. Kitob o'qiyapsizmi? Bugun 100 uchun javob bering. Ertaga u yog'iga 39 kun bir gap bo'lar, lekin men bugun nima qilib bo'lsa ham 40 bet yoki 50 bet kitob o'qiyman, keyin xolingan ishim qilaman. Men tabrani paytimda Xudoga shukr, paytda telefonlar ko'p, bunaqa rivojlanib ketib, odamlar miyasidan ketmagandi, mukkasidan ketmagandi. Bir ajoyib odatim bor edi. Ya'ni bir kitob bo'lsin, boshqa bo'lsin, o'qishim kerakmi? Tugamaguncha hech narsa yemayman dedim. Oshqozon o'zi zo'r motivatorda. Bos, o'qi deydi. Chunki och qilganingiz sayin o'zi och odamga miyasiga yaxshiroq kiradi, chunki to'q odam uyqusi keladi. I o'qiysiz. 300, 400, 500, 600 betgacha kitob o'qiganmiz. Ya'ni
Bu degani doim ochqab yurib, siz oshqozoningiz bir narsa qilib qo'ying demoqchimisiz? Men o'zim kesmay deyapman. Sizga undan ham zo'ri bor. Nimaligini aytaym? Telefonga umuman tegmayman deng. 40 bet o'qiyman, keyin yopishaman deng. Qo'limni uchun tekkizmayman. Bir joyga qo'yib qo'ying, bo'ldi, bosing, o'qing. Umuman qaramang. Juda zo'r bo'ladi inshaalloh. Masala bizda hozir mana yoshlar ko'pchilik telefonsiz hayotni tasavvur qila olmaydi. Ehtimol zamon shunaqadir, bilmayman. Masala sizni telefon o'ynayotganingizda emas. Masala sizni kitob o'qimayotganingizda. Balans qiling. Men shu yaxshilik qilmaguncha telefonga yopishmayman. Mana shu narsani yodlamaguncha telefonga qo'lim uchun tekkizmayman. Men masalan o'sha avvallari ovqat bilan bo'lgan bo'lsa, hozir o'sha narsani internetga, ijtimoiy tarmoqqa, boshqa narsaga o'tkazishni sizga taklif qilaman. Sinab ko'ring, bir oydan keyin gaplashamiz. Va men gapirayotganda bir oy oldin aytgan yo bergan vazifalarimni kimdir eslatsin, xo'pmi? O'tgan safar hech qanaqa vazifa bermadimmi? Bermadim. O'ylab ko'ringlar. Bo'ldi, bugun berayotganlar ham eslab qo'yinglar. Nima dedim? Hal Elrod tong sehri degan kitobni o'qiysizlar. Ikkinchisi ideal odamni portretini chizasiz. Ya'ni sizni, ya'ni portret degani rasm emas, haligi umumiy fazilatlarni yozasizda, xarakteristika. Ehtimol rasmni ham chizasiz, o'zingiz kachok qilib bunday qilib. Chunki ideallik faqat aql bilan bo'lmaydi. Ideallik 3 ta narsa bilan bo'ladi. Sizni tashqi ko'rinishingiz, jismoniy holatingiz, o'zingiz erishishingiz mumkin bo'lgan maksimumda turish kerak doim. Siz hozir yosh bolasiz, birdaniga 2 kunda Arnold Schwarzenegger bo'lib qolmaysiz, lekin sizni yoshingizdagi sizni qurbingiz yetadigan ideal forma bor. O'shanda bo'lishingiz kerak. Ikkinchisi aqlning ideal formasi bo'lish kerak. Aql ham xuddi shunaqa zanimatsa qilib turganda kuchayadi. Xuddi tana mana qo'limni baylab qo'ysam va 2 yil ishlatmasam bechora ishlamay qolsa kerak, chirib ketsa kerak. Ja chirib ketmaydi, ishlamaydi ham. Ozib ketsa kerak. Mana doim haligi mashq qilib turadigan bo'lsam, bu kuchliroq bo'ladi. Shuning uchun nimani ko'proq ishlatsak, o'sha narsa bizga yaxshiroq xizmat qilar ekan. Shulardan biri miya. Elmurod aka haqni sarf etadi. Ko'pchilik miyani ishlatsa og'riydi deb o'ylaydi deydi. Og'rimaydi dedi. Demak, miyani mashqi, uni trenirovkasi, kitob mutolaasi plus tahlil bo'lar ekan, tafakkur bo'lar ekan. Har kuni 10 daqiqa vaqt ajratamiz kamida. Bu eng kam. Bloknot tutasiz. Sizning yoshingizda bloknot tutmasa bo'lmaydi. Yozing. O'tgan bir kuningizni tahlili, kelajak bir kuningizni nimasi? Rejasi. Ertaga men nima qilaman? Rejalanmagan kun to'g'ri kelganda o'tadi. Tushunyapsizmi? O'zingiz oldindan reja qilib qo'ymasangiz, miyangiz bergan narsani qilishga majbur bo'lasiz. O'shaning uchun hayotingizga ega chiqing. Birov ega chiqmasin. Nafsingizga qo'yib bermang. Avvalam aytganmiz, inson agar bir kunini oldindan reja qilsa qancha yutadi? Samaradorligini eng kam, eng dangasa odamni 25% oshiradi. Ya, tushunyapsizmi? Har kuni bir kun 30 bet, bir kun 20 bet, bir kun xullas o'rtachasi 20-25 bet kitob o'qib yurgan odam ertaga men xudo xolasi 40 bet o'qiyman desa, eng kami doimiy o'qib yurganda 25% balandroq ko'proq o'qiydi demoqchiman. Ya'ni o'qiydigan vaqtlaringiz, joylaringiz oldindan reja qilib qo'ysangiz. Kun davomida eng kami 5 ta, ko'pi bilan 7 ta asosiy ishga fokus qaratasiz. Ya'ni reja deganda birdaniga 40 ta narsani qilib tashlayman demang. Fokus, diqqat juda muhim narsa. Tushunyapsizmi? Eng asosiysi 5 ta qiladigan ishingiz bo'lish kerak. Ko'pi 7 ta. Eng muhimlarini qoldiring. Mayda-chuydalarni samosa bo'yi yo'l o'rtasi bo'lib ketaveradi. Uni alohida reja ham qilish shartmas o'z aslida. Haftaga ham shunaqa. 5 ta, 7 ta. Har oy uchun eng kami 10 ta, har yil uchun eng kami 10 ta maqsad yozasiz. Mana shu hozir yilni o'rtasiga keldik. Kelayotgan 6 oy, 2024-yil men qaysi 10 ta ishni qilsam 24-yil o'tganida mingdan ming rozi bo'laman. Ya'ni men idealimdagidek holatda o'tdi deb o'ylaysiz, yozing mana shuni. Bu maqsadlar set bo'lishi mumkin. Masalan, 6 oyda 25 ta hafta bo'ladimi taxminan? Eng kami 25 ta kitob o'qiyman. Bu bitta maqsad. Eng kami 25 ta kitob o'qiyman yilda oxirgacha. Eng kam. Ikkinchi maqsad, misol uchun, o'zimda har kuni tongda yugurishni shakllantiraman. Eng kami 1 km.
Bu tongda yugurish shakllantiraman degan narsangiz ichida erta turish ham bor deng. Hammasi ichida bo'lib ketadi. O'sha set bo'lgan maqsadlar yozasiz, uni keyin o'zingiz bilib olaverasiz. 25 ta qaysi kitobni o'qiyman, mayda-mayda yozib, keyin o'sha kitoblarni sotib olib yoki birin-ketin o'qishni boshlaysiz. Demak, kun davomida qiladigan rejangiz eng kami nechta ish? 5 ta. Ko'pi 7 ta ish bo'ladi. Butun diqqatingizni o'shanga qarating, fokusingizni. Qabuldingizmi? Kuningizdan mingdan ming rozisiz. O'shandan keyin xohlagan ishingizni qiling. Nafsingizga yoqadigan, gunoh bo'lmaydigan, halol bo'ladigan xohlagan ishingizni qiling. Tushunyapsizmi? Biror yaqiningizni ziyorat qilasizmi? Biror do'stingiz bilan suhbatlashasizmi? Futbol o'ynaysizmi yoki bir miyangizni achitib yubormaydigan bir o'yin o'ynaysizmi? Bolasiz, bolaligingizni ham qiling, lekin bola bo'lib ongi katta bo'lish kerak odamni. Ya'ni hayotga sal jiddiyroq qarash kerak. Juda tez o'tadi bu umr. Bir pasta katta bo'lib qolasiz. Bu hayot sizni hech ochiq chehra bilan kutib turmagan bo'ladi. Siz o'zingizni kuchaytirib shakllantirishingiz kerak. Keladigan sinovlarga insonda ruhi kuchli bo'lsagina bardosh beradi. Ruh qachon kuchayadi desa, intizom bo'lganda qiladigan ishlarni muntazam qilib, maqsadiga doimiy ravishda erishadigan insonda ruhiyat kuchli bo'ladi. Men sizlarga ana shunday go'zal ruhiyat tilab qolaman doim. Va boyagi so'zimiz boshiga qaytamiz. Fikrlash masalasida yaxshi o'ylang. Uyga ketguncha fikrlang shu masalada. O'zingizni tashqaridan qarangda, men o'z odatan nimalar haqida o'ylayman, nimalarni o'ylayman va qanaqa masshtabda o'ylayman. Bunga juda ham diqqat qiling. Inson o'ylagan narsalari atrofida hayoti aylanadi. Men o'zimga oxirgi bir 10 kunda eng ko'p aytayotgan gapim mana masalan, hamma narsa moddiyatda, mana kiyimdir, haligi narsalardir, mashinadir, uydir, boshqadir. Hamma narsa moddiyat va butun koinot ichida u urvog'im bo'lmaydi. Ya'ni materiya yo'q bo'lishga o'z aslida moyil bo'ladi. Ya'ni bu olamda eng buyuk zot buyuklik jihatdan har taraflama sharaf jihatdan o'z Alloh taolo bo'ladi. Men o'zimga aytayotgan gapni aytayapman. Xudo banda qancha Xudodan uzoqlashgani sari mayda-chuyda narsalarni o'rlashib qolar ekan. Ya'ni himmati tushib ketaveradi demoqchiman. Ya'ni eng oliy maqsadingiz eng oliy zot bilan bir bog'liq joyi bo'lsin-da operatsion ishlarni bosib qilib ketavering. Ya'ni shu dunyoda butun insoniyatga eng katta foyda keltiradigan inson men bo'laman. Va bandalik missiya mana shu bo'ladi. Markaziy Osiyodan birorta Nobel olgan chiqqan yo'q. Mana shu yerda o'tiribdi qayerdadir. Tushunyapsizmi? Bizda hali O'zbekistonda kosmosga chiqqan odam yo'q, yoki kosmosga raketa uchirgan odam yo'q. Qayerdadir mana shu o'ng tarafda, chap tarafda o'tiribdi o'sha odam. Oxirgi 200-300 yilda Hamsoga o'xshagan shedevr asarlar deyarli yozilmadi. Ehtimol yozilgandir, men beparvosat bilmayotgandirman. Lekin o'sha hamma biladigan, butun dunyo qo'lma-qo'l qilib o'qiydigan qanaqadir asar yozadigan yozuvchi mana shu yerda o'tiribdi. Tushunyapsizmi? Bu yerda bir 20 yilda, 30 yildan keyin bo'ladigan bitta katta vazirlarimiz, milliarderlar qanaqadir prezident ham o'tirgan bo'lishi mumkin. Tushunyapsizmi? Mana shunaqa sizda potensial bor ichingizda, buni kashf qilish kerak, uni ochish kerak. Buni ochishlik. Qanaqadir birovlarni dedi-dedisi bilan, qanaqadir o'ta mayda ishlar bilan, qanaqadir qimor o'yinlar, qanaqadir mayda-chuyda telefon o'yinlar bilan bo'lmaydi. Agar miya doimiy ravishda o'sha narsalar bilan mashg'ul bo'ladigan bo'lsa, sizni hayotingiz o'shanaqa mayda narsaning atrofida o'rlashib o'tadi, o'zingiz ham xuddi shunaqa mayda odam bo'lib qolasiz. O'shaning uchun men o'z nima uchun telefon o'yinlarini yomon ko'raman? Dadam aytardi yoshligimda, "Bolam, bir inson doimiy ravishda har kuni nima bilandir shug'ullansa, miyasini 70% o'sha narsa bilan band bo'ladi. Fikrlashi ham, o'yi ham. Masalan, telefonni mukassin ketib o'ynaganlar yoki bir mayda-chuyda narsalarga o'rlashib qolganlar, men shu gapni tasdiqlaydimi? Tushingizgacha kirib chiqadi shu narsa. Ha, shunaqa bo'lganmi? Tushingizgacha ko'rib chiqqanmiz-da. Ya'ni biz nimani o'ylaydigan bo'lsak, qaytaraman, o'sha narsani atrofida hayotimizni qurayotgan bo'lamiz. Men aytayotgan narsa fikrlash sizni ixtiyoringizdagi narsa, sizga o'zingizga berilgan narsa, kattaroq narsalarni o'ylang. Buyukroq narsa haqida fikrlang. Masshtabingiz katta bo'lsin. Nafaqat bu shahar ichida,
Nafaqat bu O'zbekiston ichida, butun insoniyatga, butun O'zbekistonga, koinotga eng zo'r yordamni qiladigan, eng katta xizmatni qiladigan buyuk inson bo'laman deng. Mana shu masshtabda qo'yish kerak plankani. Lekin osmonlarda uchib yurmasdan harakatni hozirdan boshlash kerak. Global masshtabda harakat qiladigan odam til bilmasligi mumkinmi? Demak, eng kam ingliz tili yoki rus tili yoki nechtadir til o'rganishingiz kerak. O'sha dunyoni o'zgartirmoqchimiz, til o'rganishdan boshlang ishingizda. O'sha odam bir haligi kam kitob o'qigan bo'lishi mumkinmi? Demak, mutolaadan boshlashingiz kerak. Dunyoni o'zgartiradigan odam hozir PUBG o'ynab o'tiribdi deb o'ylaysizmi? Yo'q. U o'zini akkauntini o'zgartirish mumkin. Lekin dunyoni o'zgartira olmaydi. Virtual olamda 4-5 ta odamni 6 obro' topish mumkin, lekin real olamda bir tenga qimmat odam bo'lib qoladi. O'shaning uchun siz dunyodagi o'z zamonasining eng buyuk insoni qanaqa bo'ladi deb o'ylangda, o'sha inson menman deng. Inshaalloh men bo'laman deng. Va mana shu orqasida nimalar yotibdi? Bu juda mashaqqatli hayot yo'li bo'ladi. Uni bosib o'tish uchun inson irodali bo'lishi kerak. Kuchli bo'lishi kerak. Juda ham maqsadidan qaytmaydigan o'ta intizomli, muntazam bo'lishi kerak. Va mana shu narsa hozirdan o'zingizni shakllantirishingiz kerak. Sizning eng katta boyligingiz yoshligingiz. Hayotingiz hali oldinda. Ming muvaffaqiyatli odam ham qaytib hayotini sizni yoshingizdan, sizni nuqtangizdan boshlamaydi endi. Dunyoni ushlab qo'ygan odam bo'lsa, bolaligingga qayt desangiz, ming tasavvur qilsin, ming o'ylasin, ming fikr qilsin, qila olmaydi. Tushunyapsizmi? Lekin siz tasavvur qilgan narsaga sekin-sekin chiqishingiz mumkin. Agar bir odamki, siz endi uni muvaffaqiyatli hisoblab turgan odamingiz mana shu A nuqtada siz turgan bo'lsangiz, ehtimol B-dadir. Siz orzu qilib turasiz uni atrofida. Mana shu nuqtaga eson-omon yetib olishlikda. Mana siz hozir taxminan 10 yoshdasiz, bu odam ehtimol 40 yoshda. Buni timeline deymiz. Bu hayot bo'lsa, bu o'sha hayot qanchalik mazmunli o'tkazilgan barakasi bo'ladigan bo'lsa, siz erishgan nuqta taxminan 10 yashar bolaning nuqtasi bo'ladi. Hozirda o'zi bir million dollar pul topa olmaysiz, yo juda katta bir 100-200 odam ishlata olmaysiz. Lekin til o'rgangansiz, kitob o'qigansiz, yaxshi bola bo'lgansiz, boshqa-boshqa mana shu atrofdadirsiz. Siz o'ylaysiz, mana shunga juda ko'p havas qilasiz. Orzu qilasiz, mana shunga yetsam deydi. O'zi aslida bu sizga havas qiladi, chunki bu qayta olmaydi. Lekin siz to'g'ri yashirsangiz, mana shu nuqtada bo'lishingiz mumkin, uni yoshida. Undan ham teparoqda bo'lishingiz mumkin. Tushunyapsizmi? Sizda hozir juda katta imkoniyat bor. Boshqa yoshi katta muvaffaqiyatli odamlarga nisbatan. Demak, umringiz oldinda ekan. Mana shu umrni mazmunli o'tkazing. Rahmat. Alloh saqlasin. Savollar bo'lsa, eshitamiz. Va alaykum assalom. Bo'lmay hozir tasavvur qilish o'raman-da. Ismingiz nima? E'zozaxon, baraka top. Bitta qarsa chalib qo'yamiz. Xo'p. Abdulaziz kim ketib qolmadimi, Hojiyev? Abdulaziz kim chetdamiz, ketdingizmi? Ko'rinmayapti, ketib qoldim. Hozir bir akamiz hali 3 oyda 0 dan B2 gacha, yana 3 oy 6 oyda B2 dan C2 gacha degan ajoyib ishlasi birda degan loyiha qilgan ekan, baraka topsin. Bu yerga chiqishimdan oldin til haqida gaplashtiruvdik. Men o'zim birinchi tilim nemis tili. 7 yil o'rganib, keyin diplomatiyaga kirganman 15 yoshimda. Nemis tili darsiga borish kerak, asosiy til bor, ikkinchi chet tili bor. Ikkinchi chet tili ikkinchi kursda tanlanadi. Bordim. Qarasam Domla 90 ga kirgan Klara Borisovna degan ajoyib ayol edi. O'tirdi. Va butun fakultet bo'yicha bitta men nemis tili bilan kirgan ekanman. Men o'tiribman. Ko'pimiz 90 minut bir-birimizga qarab o'tirdik. U ham zerikib ketdi, men ham zerikib ketdim. U 5 yil shunaqa narsa davom etish kerak, tushunyapsizmi? Har kun, har hafta kami 4 para. Ya'ni 4 ta dars. Eng qizig'i ketma-ket qo'ylardi. Har 3 kunda ko'pimiz 3 soatdan bir-birimizga qarab o'tirishimiz kerak edi. Men kelmasam 100% davomat 0.
Va men uchun alohida shu odam ovora qilish kerak, yosh katta odamni oylik chiqish kerak, jurnal tutish kerak, boshqa. He, u yashash yashashmi? Dekan oldiga kirdim. Ustoz ay dedim. Men bitta ekanman. Bir narsa qilaylik buni. Ingliz tiliga o't dedi. Ingliz tili bu bolalar hammasi 35 36 yechib kirgan. Men ingliz tilini o'qishni ham bilmayman desam. Ay, birinchi chorak 3 ga o'pasin dedi. Birinchi semestr. Biz oilamizni 3 ga yopish gunoh sanaladi dedi. Mumkin uyalaman dadamdan desam. Ay, endi nima qilasan? Bo'lmasa o'tir dedi. Keyin xo'p dedimda, yaxshi bo'ylab ingliz tiliga o'tganman. Asosiy tilim ingliz tilim ya'ni hozir. Shunga o'tib ketgan. Eng qiziq bilasizmi o'g'lim? Ingliz tilida o'qishni ham bilmayman, lekin urgency deydi, juda ham favqulodda vaziyatdaman, chunki hamma haligi IELTS 6 6.5 olib yurgan bolalar atrofimda, men o'qishni ham bilmayman, juda ham uyatli narsa men uchun. Repetitorga borishga vaqtim ham yo'q, dars etadigancha bo'laman. Pulim ham yo'q. Ne bo'ldi? O'zim o'rgandim. Yotoqxonada. Ingliz tilini i harfini bilgan odam chiqib qolsa inglizcha gapiraverardi o'zimcha. Boshini qotirib olgan. Baraka topsin shu kursdoshlarim, Alloh sizlarni shunaqa savol beraver qitib yuborardimki, vaqt ajratib biroz o'rgatishgandek. Juda. 3 oy ketdi. 3 oydan keyin Xudoga shukr, men fikrimni o'ta ravon, fluent dedim. Yetkizadigan ingliz tilida bemalol gapirishadigan darajaga chiqdim va birinchi semestr 3 ga emas, yaxshi bahoga 4 dan sal yuqoriroq 5 ketmaydigan ball bilan yakunladim. Lekin semestr 5 bo'ldi baribir. Ya'ni mustaqil til o'rganish self study masala emas hozirgi zamonda. Bemalol o'rgansangiz bo'ladi. Agar moddiyatga borib taqalayotgan bo'lsa, buni hech bahona qilmaysizlar. Xohlagan tilingizni uyda o'rganishingiz mumkin. Xohlagan tilingizni. Ishonmasangiz, men siz uchun maxsus bitta challenge qilib beraman. Qaysidir tilni olamanda, 3 oy kami, 6 oy uzog'i o'rganamanda, mana shuni jonli efir qilib yoki har kuni ijtimoiy tarmoqqa joylab, shu narsani uyda o'rganish mumkinligini isbotlayman. Bo'ladimi? Rozimisiz? Ko'pchilik kechim bo'ladimi shu? Men vaqtga yetdim. Bitta til bor, boshida bir hafta o'rganganman, chala qolib ketgan. O'shani o'ylab turibman, shuni boshlasam kerak. Ehtimol 6-ta til parallel boshlarman. Chunki gapiravermasangiz chala bo'lib qoladi. Chala bo'lib qoladi. O'shalar ehtimol sekin tartiblab biz haftada 6 kun 6-ta tilda gapirsam, 7-chi kun o'zbekcha gapirib shunaqa bir narsa qilarman deydi. E'zoz qilib men siz uchun bitta challenge boshlayman inshaalloh. Duo qilasiz. Savollar. Mana shu yerda odam qo'l ko'taradi. Qo'lsoq bering. Keling, mana shu yerga o'tiring. Voy. Har safar meni g'ajarat qiladigan savollar shu. Ismingiz nima? Imron Bek. Zo'r ism ekan. Boya ko'rsatgan narsam. Qo'lsoqim. O'zi aslida zamonlar kesimida mana shuni agar xo'p, buni buni nimadir qilsa bo'larmikan? Kichraytirsa bo'lar. O, bo'lar ekan u. To'xtang mana. Mana qarang. Sizga zonasi ko'rsataman hozir. Ko'rinyaptimi? Yo'q, voy, sen katta bo'lib tur. O'sha yerda tur. Hop, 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 hop. Mana. Bu ruchkaga o'tek. Mana u 2024-yil. Siz uchun mana shu yerda sizda nuqtangiz hozir. 10 yoshsiz 2024-yil. Endi mana u butun insoniyatni tarixiy kesimida oladigan bo'lsak, sizga menga o'zi aslida daraja bo'lib ko'ringan narsalar o'tgan buyuklarning hayotida arzimas narsa bo'ladi o'z aslida. Hazrat Navoiyni o'qing, boshqani yoki ular hayoti bilan taqqoslaydigan bo'lsak, ular bizi yoshimizda shunday bir baland nuqtalarda bo'lganki, agar tenglashtiradigan bo'lsak, men o'zim masalan hozir 29 ga kirganman. 29 yoshida Navoiy, 29 yoshida Manguberdi, 29 yoshida Bobur yoki Temurlar qanaqa bo'lgan desa, mana shu bilmayman o'zi ham, agar 100 ballik shkalada bo'lsa 0.1 ham bo'lmasa kerak demoqchiman. O'shaning uchun inson o'zini timeline'ni uzoqroq
o'tmishga tashab, o'tgan buyuklar bilan solishtirish kerak. Shuning uchun hozir siz darajada savol berdingiz, men mana bu narsani darajada hisoblamayman o'z aslida. Hozirgi zamonda ming afsus bo'lsinki, boshqa odamlarda harakatsizligi sababli bir ikkita odam harakat qilsa shu ko'rinib qolganda, u tashqaridan muvaffaqiyatdek ko'rinadi. O'zi aslida biz hal qilishimiz kerak bo'lgan o'zi ko'p ishlar bor. Lekin men aytgan bo'lardim, siz o'sha o'tmishda o'tgan buyuk bobolarimizni bir munosib avlodi bo'laman desangiz, to'xtovsiz kitob o'qish kerak. Ilmsiz bo'lmaydi bu narsa. Men kecha Narpayda aytdim. Sofollayer bo'lganini eshitgan, Sofollayer degan bir zot o'tgan Katta Qo'rg'ondan. Eshitganlar bor, qo'lga tarsin. Qana kitoblari bor? Qanday? Sabot Lojizin, Mustaqil Muttaqin degan kitoblar bor. Sabot Lojizinda bir bayt bor. Nechun? Doim noto'g'ri tushunib yurarkanman. Iroda qilsa ul hayyu tavono, qilur bir lahzada bilmasni dono. Tushundingiz buni? Xudo agar xohlaydigan bo'lsa, bir nas bilmaydigan odam bir lahzada dono qilib qo'yadi. Endi kitobda odam ustoz bo'lish kerak ekanda, men shuni necha yil oldin 10 yilmi o'qib olganman. O'o, bo'ldi ishim osonlashdi. Endi men kutib yashashim kerak. Xudoim bir kun shunday uxlayman, shunday uyg'onsam katta bir olim bo'lib qolgan bo'laman. Falon narsalar menga kashf bo'lgan, shuncha til durganib qolgan bo'laman. Bir yumalab olim bo'lsa bo'lar ekan-ku mana. Yozib qo'yibdi deb yurgan ekan. Vaholanki u odam alayhissalom haqida aytilgan bayt ekan. Xos keys ekan, xos. Xudoy taolo yaratgandagi bir lahzada hamma narsa ismini o'rgatib qo'ydi. U siz bilan menga emas, biz mehnat qilib o'rganishimiz kerak ko'p narsa. O'shanaqa. Lekin DNKda umumiy tarix saqlanadi, butun insoniyat tarix saqlanadi. Sizni ichingizda bor o'sha DNK deymiz, RNK. O'sha narsada buyuk insonlarni, buyuk o'tmishda o'tgan ajdodlarimizni xislatlari, fazilatlari yashiringan. Ular nimani ustida buyuk bo'ldi? O'yin ustida buyuk bo'ldi. Savdoni ustida buyuk bo'ldimi? Yoki g'ibat ustida buyuk bo'ldimi? Ilmni ustida buyuk bo'ldimi? Jang jadalda jismoniy holatda buyuk bo'ldimi? Nimada buyuk bo'lgan bo'lsa, o'sha ishni qilayotgan payt ochilib ketadi sizda. Tushunyapsizmi? Nima uchun siz PUBG o'ynab hech qachon baraka topmaysiz? Chunki ota-bobolaringiz PUBG o'ynamagan. To'g'ri, ular hali grafik dizayn bilan shug'ullanmagan, lekin grafik dizayn ilmda, PUBG o'yin. Ilmda ular buyuk bo'lgan. O'shaning uchun zamonada forma almashar ekan. Boshqa forma bo'lsin, lekin ilmdamisiz, o'sha sizni fazilatlaringiz ochiladi. O'sha Imom Buxoriyning xotirasi rosa og'zimizni ochib, haligi shunaqa bo'lgan ekan. Imom Buxoriy ham sizga menga o'xshagan oddiy odam bo'lgan. Nima uchun kuchaydi? Doimiy ravishda takrorlash, to'xtovsiz ilmga chanqoqlik, harakatdan to'xtamagani shu bo'lgan. O'shanday bo'lsangiz, siz ikkinchi Imom Buxoriy bo'lasiz inshaalloh. Aylar ketdi. Rahmat. Imron aka bitta qarsaklar. Hamdulillahga. Ulug' niyat oliy maqsadni har bir inson qila olishligi mumkinmi? Shuni tushuntirib bersangiz. Bu kishini savolini yana yorishtirib, endi o'rin yana. Ulug' niyat oliy maqsadni har bir inson qila olishligi mumkinmi? Xo'p, men o'ylayman, inson taqdirni ayblamaslik uchun, atrof muhitni, ota-onasini ayblamaslik uchun Xudoim o'rchi aytganda azariyni dedi. Hayotida bir necha marta buyuk maqsadlar qilish uchun, buyuk yo'lga chiqish uchun, ulug' oliy maqsadlar qo'yib niyatlar qilish uchun bir necha marta takroriy ravishda yilda bir martadir bu, necha yilda bir martadir bilmayman. Bandaga imkon beradi deb o'ylayman. Ya'ni sizda hayotingizda tub burilish nuqtalaridan o'tasiz. Lekin o'sha paytda burasizmi yo'qmi, u sizni harakatingizga, xohishingizga qaragan bo'ladi. Ya'ni banda o'sha o'zini kasb qiladigan odatlari doirasida o'ylaydi-da. O'shandan tashqari chiqib keta olmaysiz. Endi o'sha fikrlashimiz kelgan imkoniyatdan foydalanib qolish uchun toza turish kerak ekan. Demak, biz yaxshi narsalar bilan odatlanishimiz kerak ekan. Hozir oliy maqsad bir kun, ikki kunda paydo bo'lib qolib, u katta bir safarga chiqib ketadi deb o'ylamayman bolani. Lekin hozirdan oz-ozdan o'zini yaxshi tomonga o'zgartirib borsa, 10 yoshdan kattalar uchun tavsiya qilaman bu kitobni. O'zi hamma 10 yoshdan kattalar shekilli. James Clearni Atom odatlari degan kitobi bor. Yozib qo'yasizlar, James Clear Atom odatlari. Oz-ozdan o'zgartirib borar ekan,
James Clear, Atom odatlar. O'shanda bir voqea aytdi-da, o'qishingiz uchun yaxshigina rag'bat bo'ladi. Angliya salkam 100 yil velosipedchilar musobaqasida chempion bo'la olmaydi. Tour de France olasmi, Olimpiadami, chempionat beramizmi, hammasi. Hatto velosiped kompaniyalari bularga James Clear atom odatlar. Bularga velosiped sotmay qo'yadi. Nimagaligini bilasiz? Sizlar noshudsizlar. Shuncha paytdan beri hech o'rin olmayapsizlar, bizni brendimiz, imijimizga zarar keltirasizlar. Sizlarni shu yana yutqizasizlar, oyoqlaring tagida biz velosiped bo'lsa uyat bo'ladi bizga deb sotmay qo'yadi. Shunda Belsforma degan bir odam keladi, trener bo'lib. Va u nimani o'zgartira bilasizmi? 100 yilda o'zgarmagan narsa nimadan boshlaydi? Mindsetdan boshlaydi. Ya'ni nuqtai nazardan boshlaydi, insonni dunyo qarashdan boshlaydi. Jamoaga nima deydi? Kelinglar, dunyodagi eng zo'r velosipedchilarni qanaqa bo'lishini tasavvur qilib ko'ramiz. Va ulardagi bor fazilatlarni yozamiz. Va birdaniga unaqa bo'lib qola olmaymiz, lekin o'zimizni dunyoning eng zo'r velosipedchilari deb tasavvur qilaylik va har kuni bitta narsa o'zgartiramiz. Ma'qulmi? Ma'qul. Demak, har taraflama ideal, shuncha jamoalar orasida zo'r bo'lib ko'rinib turgan velosipedchilar, misol uchun shunday. Mana KAMAZ dedim. Yuk tashiydigan KAMAZ bo'ladi. Masalan, mana shu jamoa trenirovka qiladigan bir katta bir joyda shu KAMAZ mana shunaqa bir abgor holatda bo'lishi mumkinmi dedi? Chunki mana shunga qaraganda ham insonning ruhiyati tushadi. Keyinlar mana shuni chiroyli qilib bo'yab, hali ko'rganda u tartibli odamlar ekan bu degan narsa uyg'onsin uchun qilib qo'yamiz. Birinchi kuni KAMAZni chiroyli qilib bo'yab, tozalab hamma yog'ini chikka qilib qo'yadi. Ikkinchi kun. Nima deb o'ylaysizlar? Shug'lanib kelgandan keyin. O'sha ideal velosipedchilar shug'lanib keldi-keldi, valasapidan xohlagan joyga tashib ketadimi? Yo'q, nima qiladi? Hamma toshlarini, o'tlarini chiroyli balonlarni tozalab, artib, ilib qo'yadi. Bo'ldi, bugundan boshlab shuna qilaylik dedi. Ikkinchi kun nima qilyapti bular? O'sha narsani to'g'irlayapti. Uchinchi kun. Nima deb o'ylaysizlar? Ular har kuni uyda topgan kiyimni kiyib keladimi yo bo'lmasa hammasi bir xil chiroyli formada yuradimi? Bir xil formada. Bo'ldi, forma o'zgartiraylik. Har kuni bitta narsani o'zgartirib boshlaydik. 2 yilga qolmasdan natijasi bilinadi. 4 yilda ichida Olimpiada turdi falan nechta chempionat bo'lsa hammasida oliy o'rinni, birinchi o'rinni olishadi. 2 marta o'sha 2004-2008 yilmikan Olimpiadada eng faxrli o'rinlar olishadi va 100 yilda qilmagan ishni u odam qanday qildi desa, birinchi tasavvurni o'zgartirishdan boshladi. O'ziga nisbatan ishonch shakllantirdi. Ya'ni eng zo'r falonchilar nima qiladi o'zi? Tasavvur qilib olaylik birinchi, keyin shunga qarab intilaylik. Intilishda ham birdaniga sakramasdan har kuni bitta narsani o'zgartirishdan boshladi. Va mana shu o'zgartirishda muntazam bo'ldi. Ya'ni bir kunlik qilmadi u. Formami har kuni formada keldi. Tozalashmi har kuni tozalash bilan. O'shaning uchun mana siz ertalab quyoshdan erta turasiz. Joyingizni chiroyli tartiblab qo'yishingizni siri, mana ustozlar nima uchun aytgan? O'zingizda tartibli insonni shakllantirib, ichki ovozingiz va ichki o'zingiz sizni hurmat qilish uchun aytishadi. Hamma shuna qiladim, ustozlar aytgan. Har kuni birinchi qiladigan ishingiz joyingizni tartiblash, kiyimlari chiroyli taxlab qo'yish. Unaqa betartib bo'lmasi kerak. To'g'ri, u narsa sizni ehtimol 1-2 minut vaqtingizni olar. Lekin 1-2 minut vaqtingiz ketishini evaziga o'zingizga nisbatan hurmat sotib olyapsiz yerdan. Ketkizilgan vaqtingiz o'zingiz ichingizdagi odam sizni hurmat qilish uchun kerak. Inson katta maqsadlar qo'yib harakat qilayotganda 1-2 minut unga erishtirib qo'ymaydi, lekin ichida o'ziga nisbatan bo'lgan hurmati erishtiradi. O'ziga nisbatan ishonchi erishtiradi. Ayni o'sha uchun ham kerak. Siz o'zingizga bergan va'dangizni doim bajarishingiz kerak. Savol bu tarafdan. Birinchi bir qo'l ko'tar. Amal qiz bo'lasiz. Bering. Va alaykum assalom. Mana rus tilini bilan turk tilini bilaman. Aylan ketdi. Xo'p, rus tili bilan ingliz turk tilida har kuni oz bo'lsa ham badiiy kitob o'qing, 5-5 bet bo'lsa ham. Va men Telegram kanalimizga kimlar a'zo qo'l ko'tarsin, Telegram kanalimizda borlar. Pin qilib qo'yganman, pin qilmagan bo'lsam, men hozir chiqib pin qilib qo'yaman. Haligi bir kitobni ulashgandim. Chitirsa tempo anglis kimizga degan. Shu zo'r kitob, men o'zim ingliz tilini, rus tilini va nemis tilini shunda o'rganganman.
Hozir yangi nechta til o'rganadigan bo'lsa, o'sha bo'yicha ketmoqchiman. Haligi boshqatdan yaqinda bloknot tutib boshladim. O'shanda 400 ta maishiy hayotda eng ko'p kerak bo'ladigan mavzular va so'zlar ishlatilgan. Shu pre-intermediate dan advanced level o'rtasida. Ya'ni about myself'dan boshlanadi, keyin ketdi future profession va hokazo va hokazo i ilmiy falsafiy mavzular bor u yerda. Siz xuddi shu kitobni qoling. Bir betda inglizcha bo'lsa, xuddi bu yoqda dosvolni perevod na ruskiy, ruscha perevodi bor. Siz buni ham o'qiysiz, inglizchasini ham o'qiysiz, o'zingizni yozasiz. Ya'ni u yerda Taras deb boshlangan bo'lsa, o'z ismingizni yozasiz. Xuddi shunaqa qilib, har kuni bitta qurbiz yetmasa, har 2 kunda bitta esse yozing. Juda katta foydasi bor. Ingliz tilida esse yozasiz, ruschangiz yonidagi dosvolni perevod bilan o'zi kuchayib ketaveradi. Xuddi shuni turk tilida ham yozib ketavering. Nechta til o'rgansangiz, o'sha yangi tilni qo'shasizda 4-chi qilib turib yonidan qo'shib ketaverasiz. Xullas, sizda bloknotlaringiz bo'lsin. Nechta til o'rgansangiz, o'sha tilda yozadigan. Bittasida ingliz, bittasida rus, ikkinchisi, uchinchisida turk tili. Kelajakda masalan arab tilida boshqa til o'rganadigan bo'lsangiz, xuddi shu mavzular yotib ketgan bo'ladi. Siz qarab dasturni perevod qilasiz. Til imitatsiya orqali o'rganiladi. Yosh bola ona tilidagi kitob bilan tug'ilmaydi-ku. Biz tilni o'rganib keyin gapirmaganmiz. Oldin gapirganmiz yoshligimizda. Keyin maktabga chiqib til o'rganganmiz, ona tilidagi dars. To'g'ri aytibman? Kimdir kitob bilan tug'ilgan bitta. Bola nima ota-onasi gapirsa, o'shani takrorlaydi, takrorlaydi, takrorlaydi. Taqlid bilan o'rganadi. O'shaning uchun siz yozib ketavering. Tilni o'rganishda speaking ochadigan eng zo'r narsa, the best way to improve your speaking is speaking degan bittas. Ya'ni gapirish kuchaytiradigan eng yaxshi narsa bu gapirish degan ekan. O'shaning uchun yodlaysiz, oynaga qarab o'zingizga aytib beraverasiz. Yodlaysiz, aytib beraverasiz. O'sha bilan ochiladi inshaalloh. Zo'r effekt beradi. Tavsiya qilaman. Rahmat. Nima? Kim qo'lga tarmashdi? Mana bering. Sizni shu joyga kelishingiz uchun bironta kumiringiz bo'lganmi? Unga o'xshash uchun qanaqa va qancha o'zgarishlarni hayotingizda qilgansiz va bizga shunaqa o'zgarishlarni qaysilarga ko'proq vaqt ajratishni maslahat bergan bo'lasiz? Aylanib ketdi. Zo'r savol bo'ldi. Ismingiz nima? Abdurashid. Abdurashid, o'tiring, rahmat. Siz ismingiz nima edi? Shahina. Yashang. Abdurashid, ukamiz savoliga bitta qarsaklar bo'lsin, zo'r savol. Xo'p. Endi kumir masalasida kumir bitta bo'lishi mumkin, ikkita bo'lishi mumkin, ko'proq bo'lishi mumkin. Odatan o'tmishda men ko'rmagan kumirlarim o'qigan, havas qilgan va hayotda dostupni borsa topadigan, gaplashsa bo'ladigan odamlardan kumir qilaman. Kumirlarning hech qaysi baribir payg'ambarimiz alayhisolamga yetmaydi. Avvali eng birinchi o'rinda turadigan inson shu kishi men uchun. Undan keyin nechta buyuk zotlar o'tgan bo'lsa, hammalarni hayotini o'rganib, ularga o'xshashga harakat qilaman. Hayotda men ko'rgan kumirlar avvali dadam, akam, onam rahmatli, buvim, ulardan xarakter o'rganganman deng. Keyin ustozlarimiz, ko'p yaxshi insonlar. Endi sanasam sanog'i yo'q. Lekin tushunganim buyuklarning odati odatlarning buyugidir. Ya'ni o'sha insonlardan yaxshi narsani o'rganib, sekin asta qilib boshlar ekansiz, buyuklikdan nasibingiz bo'ladi. Ya'ni biz bilmaymiz qanchalik nasib oldik yoki olyapmiz, lekin xulqda, so'zlashda, yashashda, turmush tarzida shu odamlarga rost taqlid qilishga harakat qilaman. Chunki boy aytganim, odam turib-turib o'zidan bir narsa kashf qilmaydi. Kimgadir taqlid qiladi, kimgadir o'xshashga harakat qiladi va o'xshayotgan odamni hayot yo'li bilan yuradi va oxiri ham xuddi shunaqa bo'ladi. Nerozi xohlardim. Men o'zim ko'zim bilan ko'rgan odamlarni umrlarini oxiri qanday bir go'zal tugaganini ko'rib, menga shu ketishni nasib qilarmikan deb o'ylab qolaman. Salomat bo'ling, rahmat. Shunday gaplar. Savol. Qaylik qilaman. Yeah.
Yaxshi savol berdingiz, rahmat. Xo'p. Sog' bo'ling. Odatan bir narsaga ishtiyoq kelavermasa, ehtimol bu savol sizning hayotingizga bilmayman, jiddiy qaror qabul qilishingiz sababchi bo'lar, agar noto'g'ri o'qisa xafa bo'lmaysiz. Lekin men bir qiz savolga o'xshaganicha aytaman. Aytdiki, IELTS'dan 7 olishim kerak dedi. Har safar boshlayman deb 1 oy 2 oy o'tgandan keyin tashlab ketaman dedi. Hech ola olmayapman. Men ichimda olov yo'q nimagadir shunga nisbatan. Nimaga shunaqa dedi? Men aytdimki, siz nima uchun olmoqchisiz bu IELTS'ni? 7. Shu institutimizda yangi qaror chiqdi, 7 olmasa diplom bermaydi ekan dedi. Yo'q edi, ha. Unda masala aniq. IELTS'dan 7 olish bu sizni ich-ichingizdan chiqqan maqsad emas. Universitet talabi ekan. Tashqaridan singdirilganda. To uni ich-ichingizdan mohiyatini anglab, nima uchun degan savolga javob bera olmas ekansiz, siz uni narsaga nisbatan ishtiyoq topa olmaysiz, harakat qila olmaysiz. Ming harakat bu yoqdan kimdir tavsiya qilgan taqdirda ham biz narsalarni zohiran ko'ramiz, lekin mohiyatini anglamasak, haqiqatiga yetmasak, ichimizda faqat majburlovchi kuch bo'ladi. Intiluvchi emas. Uni intiluvchi kuchga aylantirish uchun oddiy misol aytaman sizga. Masalan, bir odam Germaniyaga borib ishlamoqchi. Ishlash uchun tilni bilish kerak. Tilni nima uchun bilish kerak? Germaniyaga borish uchun nima uchun bormoqchi? Chunki u 2000 dollardan 5000 dollargacha oylik taklif qilyapti. Masalan, feldsherlikka, hamshiralikka yoki boshqa bir ishga. Nima uchun u ishda ishlash kerak? Vatandan uzoqda. Chunki unga hozir pul kerak. Pul nima uchun kerak? Onasi operatsiyasi uchun. Yoki bolasini yaxshiroq yashash uchun. Yoki qaysidir qarzini yopish uchun. Yoki kimnidir kasalini davolab, uni hayotda saqlab qolish uchun. Bitta odamni hayotini tubdan o'zgartirishlik, uni do'zaxda yashab turgan hayotini jannatga o'zgartirishlik bor yo'g'i seni 3 oy harakat qilib yo 4 oy harakat qilib B1 levelni olishingga bog'lanib turgan ekan. O'la sen 3 oy 4 oyda agar shu hali test daftardan test hali 10 daftardan shu levelni olmasang hayrat qilgin. Mana shuni oxirgacha yozib bormas ekansiz, sizni intiladigan nima uchun degan savolga oxirgacha javob bermas ekansiz, yarim yo'lda qolar ekan, ish ham yarim yo'lda qolaveradi. Ichingizdan, qalbingizdan, ich-ichidan borib o'zi bu qayerdan keldi bu g'oya? Shu boshlang'ich ibtidoga bormaguncha intiho hech kelmaydi demoqchiman. Tushuntiradimi savol? Menimcha shunaqa, ya'ni adashib ketgan bo'lsam aytib yubormaysiz. Bu qolganlarga ham taalluqli. Siz nima uchun kitob o'qishingiz kerak? Nima uchun siz irodali kuchli bo'lishingiz kerak? Chunki siz falonchi fir sulolasining eng navqiron, eng ko'zga ko'rinadigan ota-onangiz sizdan faxrlansa arziydigan inson bo'lishingiz kerak. Odamlar odatdan o'zidan o'tib ketganini ko'rolmaydi, odatdan. G'ayirlik kelishi mumkin, dushmanchilik qilishi mumkin. Eng kuchlilar neytral bo'lishi mumkin, eng kuchlilar xayrixoh bo'lishi mumkin. Lekin bir odam borki, shu boshqa ikkinchi odam undan o'tib ketganidan faqat va faqat xursand bo'ladi, faxrlanadi. Bu ota bilan ona. Farzandi o'tib ketishini xohlaydi. Farzandiga yutqizishini istaydi. Farzandim qani mendan kuchliroq bo'lsa, farzandim qani mendan o'tib ketsa deb. Chunki biz o'zimizdan keyin keladigan avlodni o'zimizdan-da kuchliroq bo'lishiga mas'ulmiz. Shunga buyurilganmiz ham o'zi aslida. Siz nima uchun hozir o'qishingiz kerak? Kelajak avlodingiz bor. Inshaalloh kelajakda tug'iladigan bolalaringiz bor. O'shalar uchun ota-onangiz sizdan faxrlanishi, o'qishingiz kerak. Butun O'zbekiston sizdan faxrlanishi uchun o'qishingiz kerak. Mana shu sababni o'zi yetadi. Bugun borib uyga 50 bet kitob o'qishingiz kerak. Qo'zichoq. Aylanib ketay. Keyingi savol. Bering. Ota-onani rozi qilish uchun nima qilish kerak? Ota-ona bilan gaplashish kerak. Hamma ota-ona har xil narsa so'raydi-da. O'shaning uchun ota-ona bilan oldin yaxshi gaplashish kerak. Dadajon, ayajon, siz nima qilsam rozi bo'lasiz? Avvaliy yaxshi farzand bo'lish kerak. Imom G'azzoliyda ey farzand degan kitob bor. Kim o'qigan, qo'l ko'tarsin. Ey farzand. O'qiganmiz. Aylanib ketdi. Bitta bola bor ekan. Yana kim o'qigan? Ustozlar endi o'qigan sizlar. Otingiz nima sizlar?
Abdul Mu'min. Taqarsa chalib qo'yamiz shu bolaga. Sizlar buni 10 sekundda qarsa chalganlar uchun bu 10 soat o'qiganda. Ey farzand, zo'r kitob. Mana shuni ikkinchi kitob bo'ladim bugun berayotganim. Uchinchi kitob bo'ladi atom odatlar bilan. Hal yozdi tong sehri. James Clear atom odatlar. Imom G'azzoliy kim ekan? Ey farzand, o'qiysizlar. O'zi farzand o'zi qanaqa bo'lishi kerak? Ota-onani qanaqa rozi qilish kerak? Ideal odam qanaqa bo'lishi kerak? Shu chiroyli savollarga javob topasiz. Ota-ona bilan bugundan boshlab eng kami yarim soat bo'lmasa bir soat suhbat qilasizlar. Ma'qulmi hammaga? Ha, ma'qul. Bu oldi-qochdi gap yoki kimdir g'ibati bo'lmasin. Bu foydali, mazmunli, ilmiy mavzularda bo'lsin. Ma'qulmi? Muloqot ko'paygani sari mehr oshadi. Shu ota-ona ikkisi mikrofon ishlamay qoladi. Sizda savol. Mikrofon berin menga. Beraman shu. Oy. O'ch qopti. Xo'sh. Shunda tortsam chiqarmagan. Chiqmaymagan. G'alat narsalar bor. U? Ye, biz qo'ydik. Ha, may. Hoppa. Tuttusinchi. Yaxshi ko'rgan ekan. Shuning oy. Xo'p. Raz-raz, bir-bir. Xo'p, til. Mana men tushunishimcha miyani adashmasam chap yarim shari, ya o'ng yarim shari ijodiy narsalarga, tasavvuriy narsalarga ko'proq javob beradi va ko'pincha uch tarafda shakllanadi. San'at va ijtimoiy mavzular. Hisob-kitobga ko'proq aqlni haligi chaqiradigan narsalar tushunishimcha men agar adashmasam chap tarafda bo'ladi. Ya'ni matematika chap taraf, ingliz tili o'ng taraf o'z aslida. Taxminan shunaqa demoqchiman o'z aslida. Va ko'p bir-biriga xalaqit bermaydi demoqchiman. Juda bolalarni slabiy deb o'ylamaysizlar, hurmatli ota-onalar. Biz diplomatiyada o'qigan paytimiz bir paytda 14 ta fan o'qiganmiz. 14 ta. Har bitta fan aytganman, kirib meni fanim eng muhimi, eng kerak fan sizlarga. Bu fanlarning otasi bo'ladi dedi. Hozir bitta domla shunaqa deb ketdi. Ha, 14 ta ota bor, bitta ona yo'q deng. O'shanaqa. O'shaning uchun yo miya baquvvat narsa bo'ladi. Uni ishlatish kerak. Hech ham og'irlik qilmaydi. Bu payt o'zi ikkita til o'rganmaydi. Biz hozir umuman ikkovi bir-biri bilan kesishmaydigan bittasi matematika, hisob-kitob, bittasi tilda aytyapsiz-da, ijtimoiy masala. Inshaalloh, yo'q, zo'r bo'lasiz. Bolangizga ozgina deb o'zingiz o'rgansangiz yonida zo'r bo'ladi inshaalloh. Keyingi savol. Soatimiz necha bo'ldi? 11:40 mi? 10:40 mi? 30. Yaqin. 37. Ha, bo'ldi, 3 minut oldin o'tib ketdim. Xo'p. 23 vaqtimiz qoldi. 13 minutini savol javob qilamiz, 10 minutini bir. Aytadi-yu, o'rmonda urush qildik. Birinchi biz quvdik, ikkinchi ular quvdi, uchinchi kuni o'rmonni egasi kelib quvdi hammamiz. 11 gacha gaplashganda egasi kelib quvmasin bu yerdan. Bering. Nimani o'rganmoqchisiz? Qaysi fan? Ingliz tilimi? Avval biror til o'rganganmisiz yo'q? Qaysi til? Undan boshqa biror til o'rganganmisiz nob? Kim agar biror til o'rganadigan bo'lsa, o'sha tilni maromiga yetkazib, ko'ngildagidek o'rganib bo'lgandan keyin yangi til o'rganaman desa, birinchi tilga ketgan vaqtni o'rtacha bir 70% ketadi. Ya'ni bunga misol uchun 20 oy sarflagan bo'lsangiz, ikkinchi tilga 14 oy yetadi inshaalloh. Chunki tillar, 5000 dan ziyod til bor adashmasam, sxemasi o'xshash bo'ladi.
Ya'ni masalan men ingliz tilini oson o'rgandim, sababi nemis tili ingliz tiliga nisbatan 4 barobar qiyinroq va ikkalasi ham roman german oilasiga mansub bo'lgani uchun o'xshash joylar ko'p edi. O'shaning uchun I have bo'lsa I have bo'ladi, bir xil. Ya'ni o'sha yondosh tillar bo'ladi, bir oilaga mansub, o'shalarni o'rganish undan ham tezlashib ketadi. U 2 barobargacha o'zgarishi mumkin. Masalan, nemis tilini 1 yilda o'rgansangiz, ingliz tiliga 6 oy yetadi inshaalloh. Ya'ni har yangi til o'rganib boshlaganingizda bagajingizga yangi til qo'shilayotganda boyagi o'rganishlik muddati kamayib boraveradi. Insonning aqli shunaqa bir xudo mo'jizasi ekan. Ma'lumot qancha ko'paygan sayin bir-biri bilan assotsiatsiya bo'ladi, kuchayar ekan. U tormoz o'q qolmay ekan, haliga sekinlashib qolmay ekan, nabor tezlashar ekan. Kimki takrorlashdan o'qishdan to'xtasa, xotirasi zaiflashib, sekinlashib boshlaydi. Bor ma'lumotni ham qabul qilish haliga bo'ladi. Imom Buxoriy hazratdan nimaga unaqa xotiraga unchalik kuchli deganda, davomli ravishda takrorlash bilan degan ekanlar. Bardavom bo'lgan juda ham ilmga o'ta chanqoqlik. 6 oy yetadi inshaalloh. 6 oy. Ingliz tili juda ham oson til, o'ta oson til. Masalan, men o'zim arab tilini o'rganganman, rus tili bilan solishtirsa 20-30 barobar oson til. Yengil til juda. Kelishik yo'q. Ya kelishik bor-ku, lekin unaqa solishtirsangiz, faqat zamonni ko'pligini aytmasangiz, qolgan tillar bilan solishtirsangiz, har bitta tuslanishda o'zgaradi. Masalan, I have to has RGS xat bo'ladi. Bu yerda hammasi I have, you have. Bitta he she has bo'lmasa, itda qolgan hammasi we'lar hammasi bir xil. Ya'ni tuslanishi o'ta oson, juda ham sodda. Boshqa tilda bir urgan, bitta solishtiradigan bo'lsangiz, inglizchaga o'yinchoq bo'lib qoladi. Savollar bering. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xo'p, yaxshi savol berdingiz. Rahmat. Xo'p. Shu odatdan rejani gapirish menga juda xijolatlik. Chunki avvallar rejalarimiz ko'p gapirib pand deganmiz, ya'ni so'zlar to'g'ri aytgan ekan. Qilmoqchi bo'lgan ishingni gapirmaganda qiyin, qo'ymaylik boshqalar gapirsin deb. Xudo xolasa, bolalar ancha yaxshi yangiliklar tayyorlab qo'yishgan. Ota-onalar guruhpasiga tashlaydi. Men o'zim 3-4 kundan beri bir narsa haqida o'ylayapman. Shuni nasib qilsa qilsam kerak. Bolalar bilan maslahatlashib, biz hozir offline suhbatimiz bir oyda bir marta bo'lyapti. Menimcha ko'pchilikka foydasi bo'lyapti degan umidim bor. Zamonda texnikaning mo'jizasi foydalanish kerak edi. Shunga faqat akademiyamiz bolalarim ehtimol maktabda ham bolalar yo ota-onalar qo'shilar. Lekin hozircha akademiya haqida o'ylab turibman. Butun respublika bo'yicha akademiyamni shu paytgacha bitirgan va hozir o'qiyotgan bolalarini bitta Telegramda yopiq kanal qilsak, men ana shu yerda bir haftada bir suhbat qilsam va lekin har kuni insightlar bo'ladi, bir foydali ma'lumotlar bo'ladi. Ovozli xabar bilan yoki yozma xabar bilan shu yerda bo'lishib borib, o'zim to'g'ridan to'g'ri dars o'tsam degan niyatim bor, xudo xolasa. Shuni qilib qolsak kerak. Ya'ni u yerda gapiradigan gaplarim yoki u yerda o'tadigan darslarim bu yoqda ochiq asosiy kanalda umuman ketmaydi. Kunlik har kuni nimadir bir yangilik olib tursin bolalar mendan to'g'ridan to'g'ri demoqchiman. Shu insightlar bo'ladi, yaxshi-yaxshi kitoblardan ulashadigan. Chunki eski ma'lumotlarni ham hozir 1-2 qayta o'qiydigan bo'lsam, umuman boshqacha tushunyapman. Ya'ni inson bir yoshida kelgan ilhomni boshqa yoshda kelmas ekanda, o'shani qayergadir ulashib berib borish kerak. Men o'sha eng loyiq mana shu qo'zichoqlarimiz, o'zimiz qorako'zlarimiz deb o'yladimda. Duo tursangizlar, hozir chiqib shu ishni qilamiz. Faqat ota-onalar aktiv bo'lib turin. Faqat o'zlari ham iloji bo'lsa bo'lsinlar, farzandlarini o'zini shaxsiy telefoni bo'lsa uni olib qo'yib o'zinikidan kirsin. Bolangizga telefon bermang. Biz oilamizda hech kim to oliy o'quv yurtiga kirmaguncha telefon ishlatmagan. Maktab paytida ham ishlatmaganmiz. Singlim ham, men ham, akam ham, opam ham.
Lekin shu akamni paytda telefonlar rosa hali hit bo'lib chiqqandi butun hali tosh tagidan fitna bo'lib. Lekin biz umuman ishlatmadik. O'lib qolgan joyimiz yo'q. Ya'ni men aytaman, hozir ota-onalar juda ham qo'rqoq bo'lib qoldimi deb o'ylaymanda, bolaga ishonmaydi. 300 metr o'zi maktabi. Shu yerga ham borib kelish, nazorat turish kerak, boshqa qilib turish kerak. Bizning paytlarimiz bo'lardi, bola o'g'risi, allam bola degan narsalar. Rost, men o'zim ko'rganman ularni, ya'ni o'sha paytlarni bilaman esimda. Ota-onasidan falon ming, hozir unaqa emas, hamma yer kamera bo'lib ketdi, o'sha o'g'irlarga ham qiyin hozir. Ya'ni bolangiz shu boradi, qaytadi, vaqtini bilasiz. Telefon shart nima kerak unga? O'shaning uchun kitob bering, telefon oling. Savol, keyingi savol bering. Kapilkangiz bormaydi? Qildingizmi? Qancha pul tashlaysiz kuniga? Kuniga maksimum kamichi? Kami 2000. Zo'r-ku boy ekansiz-ku. U oy o'zi shundan yig'yapsiz-ku, nima masala bo'lyapti? Tarkin tashlamayapsiz. Yana 50 ming qo'shim ishlab olaman deb. Siz nimaga ishlatasiz? Uni bor bir qiynalganlarga bermasmi-da? Butun guruhga yig'ib bir bozorlik qilib muhtoj joylarga borlaringizmi? Duolarni olaringizmi? Kim bordir qo'lga tarsinda? Mana shu bitta guruhdanmisizlar, shu 3 ta qiz? Nima his qildingiz? Aytinglar bir. Shu qiynalgan oilaga bir go'sh, yog', kartoshka bu narsa bergamisizlar? Guruch, biruch, un nima his qildingiz shu payt? Ulardan ham o'zingiz ko'proq xursand bo'lasiz. Yana mana shu juda katta kuch olasiz. Boshqalarga yordam beradi. Ustozlar zo'r, ishon o'zingizga ishonch olasiz. Ya'ni bundan ham kattaroq ishni qila olaman. Bundan ham ko'proq odamga yordam bera olaman degan. Yana siz nima? O'sha paytda, o'sha oilani ichida bo'lib turganlaringizda, uyda his qilgan narsalaringiz mana baxt desa bo'ladimi? Shu hissiyot yana his qilish sohalarmi deysiz? Buni sotib olsa bo'ladimi? Buni faqat takrorlash bilan qilsa bo'ladi. Mana shu o'zi yetmaydimi? Ya'ni shu sababni o'zi yetmaydimi? O'sha kapilkani yig'ishlik. Ya'ni tushunmaganlar uchun bizni bolalarimiz har bir ehson qutisi qilgan uyga har kuni 1000 so'm, 2000 so'm boylar 10 mingdan tashlaydi ekan. Bir oyda yig'gan summasini jamoa o'rtaga tashlab, yeyormasdan, o'ziga ishlatormasdan, ochmasdan, bir oyda bir marta ochib, borib o'zlari bozorlik qilishib, chorsizlandir, sarg'asidandir, oilaga kerak bo'ladigan, nechtadir oilaga kerak bo'ladigan o'sha bozorliklarni borib tarqatib chiqishadi, duo olishadi. Va men juda umidim bor, mana shu bolalar ertaga katta bo'lib, biror mansabdor bo'lganda birortasi pora olmaydi inshaalloh. Zaif qatlam, kuchsiz qatlamga loqayt befarq emas, ularga yordam beradigan beruvchi qo'l bo'lib katta bo'ladi bular. Inshaalloh jamiyatimiz o'zgartiradigan mana shu bolalarga bitta qasay bo'lsin. Oxirgi savol. Men mana shu bolalar rosa yaxshi ko'raman. Bering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshi. Savolim bor edi. Ayting. Qaysi payt? Aha. Qaysi payt badiiy kitob o'qisam, qaysi payt Qur'on kitob yozsam, qaysi payt qulayman? Zo'r. Yaxshi savol berdingiz, rahmat. Taqarsak. Xo'p. Demak, biror bir narsani jamlamoqchi bo'lsangiz, biror narsani yodlamoqchi bo'lsangiz, eng zo'r payt sahar payti. Chunki diqqat jam bo'ladi. Biror narsani butun umrga saqlab qolmoqchi bo'lsangiz, ertalab o'qish kerak, sahar. Imkon qilsangizlar, bolajonlar, hozir dars ham yo'q, maktab ham yo'q, kurjak bo'lsa 9 dan keyin. Lekin sizda 5 dan 9 gacha rosa katta vaqt bor, 4 soat. Mana shu 4 soat xohlagancha kitob o'qing, xohlagancha narsangizni yodlang. Mana shu 4 soatni ilmga bag'ishlangda kun davomida bu ixtiyor sizniki. Xohlagan o'ynang,
nafsingizga yoqadigan biror bir foydali ish bo'lsa uni qiling, buni qiling, biror joyga boring, kimdir ziyorat qiling, xohlagan. Lekin ertalabki barakani shu 4 soatni qishda bo'lsin, yozda bo'lsin, olib qolar ekansiz, o'qib tursangiz, inshaalloh shuni o'zi yetadi menimcha. Lekin o'zim shaxsiy tajribamdan badiiy kitob bo'lsin, boshqa bo'lsin, inson qayerda xotirjamlik saqlansa o'qib ketaverish kerak. Biz avtobusda o'qib ketaverardik, metroda ham o'qib ketaverardik, yo'lda ham, boshqada ham. Faqat shuni hisobga olish kerak. Ko'zni nali uzoqqa qaraganda zirachka deydi, o'sha gavhari kattalashib yoki kichrayib o'ynaydi. Mana moddiy misol, mana kamerada minimni qilsangiz kattarib kichrayadi. Xuddi shunaqa. Nima uchun haligi mashinada yoki boshqada avtobusda kitob o'qmanglar deb aytadi odamlar? Chunki menda ko'zingiz asosiy fokusi yaqin narsaga bo'lib turgan paytda orqa fon o'ynaydigan bo'lsa, qimillaydigan bo'lsa, ko'zga sal bosim bo'lar ekan. Mana shu haligi ko'z nurini zaiflashib keladi. Agar siz bilan butun haligi siz ketayotgan transport birgalikda harakat qiladigan bo'lsa, unda o'qsa zarar yo'q. Masalan, metroda orqa fon o'ynamaydi. Bitta joyga diqqat bilan qarab o'qisangiz, ketaverasiz. Lekin velosipedda haydab ketayotganingizda ko'zingiz bu yoqda bo'lar, lekin yo'l o'tadi orqadan. Ya'ni o'sha eng muhimi ko'zni ham asrash kerakki, notinch joyda, shovqin joyda telefon yoniq holatda, odamlar doimiy ravishda ko'p o'tadigan joyda, xayol chalg'iydigan joyda kitob o'qmaslik kerak, iloji boricha. Diqqatni jamlab, sokin joyda o'qish kerak. Chalg'imaslik muhim kitob o'qiyotganda. Albatta telefoningiz yo palyot yo o'chgan bo'lishi kerak. Bunga diqqat qilasiz. Shunaqa gaplar. Mayli, yana bitta oxirgi savol eshitamiz. Mana shu bola, mana shu bola chaqib ketmasin. Oxirgi payshanba kuni bittasidagi darsdan keyin juma kuni shanba kuni bo'ladi-ku. Buni nima uchun amaliy ish qilasizlar? Xo'p. Yaxshi. Endi inson o'qigan narsasini tez unutadi juda. Lekin qilgan narsasini hech qachon unutmaydi. Ya'ni tanani ham xotirasi bor-da, o'qisangiz faqat miyangizga siz vazifa qo'ysangiz, uni harakat qilib biror bir narsa qilar ekansiz. Bu kimni gapi edi? Suqrotni gapimi ekan? O'qidim, esimdan chiqardim, qildim, bajardim, butun umrim xotiramda qoldi degan mazmunda. O'shaning uchun har bir nazariya yoki har bir aytilgan gap agar u amal bilan bo'lmaydigan bo'lsa, sekin esdan chiqib ketaverar ekan. O'shaning uchun amaliy dars qilganmiz, bir foydali bo'lsin deb. Mana biz gapirayotgan gaplar, ustozlar o'tayotgan darslar havoga uchib ketib qolmasin uchun. Mana shu bola juda samimiy bola ekan. Shu bola ham bir bersin, shu bilan tugatamiz. Oxirgi savol. Bering. Voy, aylan ketay. Zo'r savol berdi. Yoshingiz nechida sizning? Ismingiz nima? Nur Muhammad. Nur Muhammadmi? Voy, aylan. Bitta qarsak bo'lsin shu bolaga. Nur Muhammad. Qarang, 9 yoshli bolaning savolini sizga aytaman. Ilm olishda kimni duosini olish kerak? Ustoz duosini olish kerakmi, ota-onani duosini olish kerakmi? Zo'r. Men 9 yoshimda nimani o'ylab yurganman, xudo biladi. Bosa havasi keladi inshaallarga. Yaxshi, o'tiring. Duo ajoyib narsa ekan-da. Duo 100 yillarda bitmagan ishni lahzalarda bitkizib qo'yar ekan. Juda ham uzoq masofalar yaqinlashtiruvchi narsa duo bo'lar ekan. Va bu hozir bir-biriga haligi raqib qo'yilayotgan zotlar umuman o'zi tenglashtirilmaydigan zotlar, ya'ni teng yo'q zotlar. Biz aslida inson ustozini ham, ota-onasini ham duosini olish kerak. Har taraflama shunda o'sadi. Onasini duosini olgan odamni jamiyatda obro'si baland bo'ladi. Otasini duosini olgan odamni davlati, molida baraka bo'ladi deng. Onaning duosida umr ham o'ta barakali bo'lib, rizq ko'payadi deng. Endi ustozi duosini olgan odamda ilmda nasibasi oshib borar ekan, martabasi oshib borar ekan. Olgan ilmi yuqadi, yuqishi bilan plus unga amal qilib jamiyatga yoyishligida ham xizmati ko'payar ekan. O'shaning uchun ixtiyor o'zingizda. Pulim ko'p bo'lsin desangiz, otangiz duosini oling. Agar umrim uzoq bo'lsin, rizqim keng bo'lsin, odamlar meni hurmat qilib, obro'yim bo'lsin
desiz, onangiz duosini olasiz. Ilmim ko'p bo'lsin, ilmda baraka topay, ko'p shogirdlarim bo'lsin desiz, ustoz duosini oling. Uchun ham oling, xolasiz. Uchalasi ham bo'lsin desiz, uchalasi ham oling. Va shu bilan birgalikda inson Sulaymon Boqirg'oniy degan zot o'tgan, eshitganlar bormi? Sulaymon Boqirg'oniy, eshitganmisizlar? Kim? Hakim ota deydi, eshitganmisiz? Zangiotadan eshitganmisiz? Zangiotadan ustoz bo'lgan. Esir bizni bir narsamizga hujum qilganda, nima desa toponimlarga hujum qilgan. Toponim deb joy nomlarini aytadi. Zangiotadan nima uchun bilasiz? Bilasizmi? Zangiotada degan tuman borligi uchun. Zangiota hazratda qabrlar, maqbaralar ishiga bir marta ham bormaganlar bor. Lekin Zangiotadan bilan Sulaymon Boqirg'oniyda maqbarasi bor Qo'ng'irotda, Qoraqalpog'istonda. Nimaga ular ko'pchilik bilmaydi? Chunki u kishining nomida bir ko'cha yoki bir mahalla yo'qligi uchun. Siz bilmaganingiz uchun bor o'zi aslida. Nima demoqchiman? Esir kelib turib bizni buyuk bobolarimiz nomiga qo'ygan ko'chalar, katta-katta masjidlar yoki maktablar, o'shlar hammasini yo'q qilgan. O'rniga faqat o'zlarini tiqishtirishgan. Ya'ni buyuklik faqat ruslarga xos. Sizlar hech kim bo'lmagansizlar degan mazmunda hali mana Frunzovskiy targ'ovat center nima bor? Maksim Gorkiy, Pushkin, nima bor yana? Aytaver, aytaver. Lenin. Nima? Hatto Klara Setkin degan ko'cha bor, tushunyapsizmi? Kim u? Nima qilib qo'ygan O'zbekiston uchun? Ya'ni nomni eshitgan odam uni orqasi bilan qiziqad ozgan bo'lsa, kim ekan bu deb turib. Shu tarixda o'tgan buyuklarni hammasi ko'chalar to'la bo'lgan bizning mahallalar. O'shalarni bilmasin uchun alik qilgan. Ya'ni bu butun boshli millatni genofondiga, bir tarixiga katta hujum deb o'ylayman. Bir vatanparvar inson sifatida o'tmishda bo'lgan ish, endi o'tgan ishga salovat, lekin hozir biz qaytarishimiz kerak. Nomlar. Biz mana shuning uchun maktabimizda sinflarga haligi Beruniy, Ibn Sino, Farobiy, boshqa deb nom qo'yganmiz. Bu birinchi A, birinchi B dan ko'ra hissiyot beradi. O'sha bobosini o'rganadi. Va mos avlod bo'lishga harakat qiladi. Prezidentimiz ham o'zi shuni aytadi faqat. Endi o'sha Sulaymon Boqirg'oniy hazratni maqbaralarini peshtoqiga bir gap yozib qo'ygan. Har kimni ko'rsang Hizr bil, har kechani qadr bil degan. Shunaqa mazmunda. To'g'ri deb aytilgan. Har kishini Hizr bil, har kechani qadr bil. Ya'ni o'zidan duch kelayotgan atrofingizda ro'parangizda turgan odamni Xudoni bir do'sti, bir avliyo inson sifatida ko'ring. O'zingizdan baland ko'ring va duosini oling. Hech haqir nazar bilan past ko'rmang. Dunyoda eng yomon gunoh kibr o'z aslida. Birovni haqir sanashlik. Nima vazolar aytadilarki, yoshi katta insonni ko'rsang o'zingdan yaxshi degin. Bu mendan ko'proq yaxshilik qilgan umri davomida. Yoshroq balani ko'rsang, bu ham mendan balandda de. Bu mendan kamroq gunoh qilgan demakdi. Olim insonni ko'rsang ilmi ko'p, obid ko'rsang ibodati ko'p. Hatto bir yomon odamni ko'rsang ham mana shu mendan yaxshi bo'lishi mumkin. Chunki buni oxiri yaxshilik bilan tugashi mumkin. Men o'zimcha yaxshiman deb yurib o'zimda, o'zim bir badbaxtlarcha o'lib qolishi mumkin gunoh ustida. To oxir kelmadimi? Demak biz imtihondamiz. Har doim odamlarga nisbatan gumonimiz yaxshi ishimiz kerak. Bu odam ehtimol avliyo bo'lishi mumkin deb ro'paramizda turgan odamni ham duosini olishimiz kerak ekan Nur Muhammadjon. Shuning uchun eldi duosini olgin deydilar. Ota, ona, ustoz va el. Hammaning duosini oling. Inshaalloh ko'p baraka topasiz. Kattakon rahmat. Shu bilan tugadi. Alloh sizlarga barlog'i bersin. Assalomu alaykum. Yuksalish liderlar akademiyasining ajoyib o'quvchilari bilan zo'r suhbat qildik. Marhamat. Hammaga rahmat, bog'ingizga shukr.